Assalomu alaykum barchaga. Biz O'zbekistonning eng bir taniqli animatorlari bilan birgalikda bugungi bir yangi bir podkastni boshlayapmiz. Ya'ni aslida buni sababi sifatida, ya'ni bugun 28-oktyabr, ya'ni xalqaro animatsiya kuniga bag'ishlab va bular tanishtirib o'tsam, Mahmudjon Aziyev, Deep Animation Studio, ya'ni o'sha pomidor doppa animatsion multfilm juda ham ko'p mashhur. Ko'p ko'rgansizlar. Jasur aka Butayev, tanishtirish shart bo'lmasa ham tanishtiramiz, chunki hamma taniydi. Eng oldi animatorlarimizdan. Azamat Qodirov, supervisor, umuman animator, umuman nima deydi, har qanday muammoni hal qiladigan mutaxassis bo'lib ketgan. Men Abdulatif Haydarov. Demak, bugungi mana shu podkastimizda umuman bir chegara yo'q yoki bir aniq bir mavzu emas, umumiy shu soha bo'yicha va har yili onlayn gaplashib turardik. Bu yil studiya ko'rinishda boshladik. Endi sekin suhbatni boshlaversak, Jasur aka, nima gaplar endi deydi-ku, nimalar bilan bandsiz, breaklar haqida ozgina boshlasak, kim nima bilan shug'ullanyapti? Menimcha bu yog'i boshlanib ketaversa kerak, davomli. Chegara yo'q, bemalol aniq bir savollar ostida qilmaylikdi, bemalol oddiy har doim gaplashib yurgan gaplar va shu yerda yangi mutaxassislar bo'ladi baribir, bir shularga bir ichkaridan bir muammoyu yoki bir tashkiliy ishlardan nimalar sodir bo'ladi, bo'lyapti, bo'lmoqchi, o'shalar haqida bir boshlasak, nimalar bandsiz endi hozir? Avvalambor taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat. İkincidən, barcha bizni ko'rib turgan hamkasblarimizni animatsiya kuni bilan tabriklaymiz, ijodlariga, ishlariga muvaffaqiyatlar tilaymiz. O'zim haqimda keladigan bo'lsak, hozir rejissor animator bo'lib ishlayapman, ya'ni ishimizda ham rejissura va animatsiya supervisor sifatida. O'zim ham animatsiya qilaman. Endi bizlarni O'zbekistonda shunaqaki, hamma ish qilishga to'g'ri keladi. Ya'ni layout ham qilamiz. Boshqa-boshqa kichkina ishlarni ham qilishga to'g'ri keladi. Shu multfilm qilyapmiz va YouTube kanaliga qo'yib, chiqarishni shug'ullanamiz. Qozog'istonning Kimikasof kompaniyasi g'arb davlatlariga ilmiy ko'ngilochar mavzudagi yosh bolalar uchun 2 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun materiallar, o'quv materiallar, o'sha shunaqa ilmiy hamda ko'ngilochar videolar qilamiz. O'qitish bilan ham shug'ullanamiz. Endi lekin hozir ancha pasayib qolgan, lekin shogird tayyorlash bilan ham shug'ullanamiz. Onlayn. Yaxshi. O'zi bir shogird masalasi bo'yicha ko'pchilik sizni animatsiya bo'yicha o'qiydi. Hozir keyingi bir o'zi bir nima deydi, yana bir yo'nalish, yana bunga bir qaytamiz xudo xohlasa, chunki menda alohida bir joylar bor so'raydigan. Azamat, sizda? Assalomu alaykum. Men hozirda nima proyektlardaman? Hozirda dam olish proyektidaman. Nima desa bo'ladi, shu paytgacha oxirgi ishlayotgan joyim United studiyasida animator, supervisorlik va umumiy o'sha o'zimizdagi generalistlik qildik. O'sha layoutdan tortib, rigging, boshqa-boshqa o'sha proyektlarda o'zimizga yaqin bo'lgan sohadan nima ish qilish kerak bo'lsa, shularni qilib. Bundan tashqari o'sha Let's Animate o'quv maktabida, o'quv markazida o'quvchilarni animatsiya bo'yicha kurslarda o'qitib, shogirdlar chiqardik. Oxirgi paytlarda endi hozir u ham vaqtincha o'sha to'xtatilgan. Xudo xolisi keyin davom etsa kerak. Umumiy hozircha menda shular. Yaxshi. Anaqa endi u proyektlaringiz, misol ko'pchilik ko'rgan o'sha qalamchalar haqidagi multfilm, ya'ni nomini oxirgi o'sha ishlagan proyektlarimizdan o'sha Dona Momo qalamchalar hozir ancha nima deydi, ko'p ko'rilayotgan oxirgi qilgan nimalarimizdan, ishlarimizdan o'sha bekvalloqlar musiqiy multserial. Sizda nima gap, Mahmudjon? Xo'p, o'zimni tanishtiray. Mani ismim Mahmud, Deep Animation studiyada menejer lavozimidaman. Ko'proq
творческий эмес, технический жоолорго жооп беремин, там кадрлар боюнча, проектлер, дедлайн, бас координация. Ya'ni ishni boshidan boshlab oxirgacha borsiz-da siz doim. Shunaqa desam bo'ladi. Xo'p. Umumiy holati shu. Animationga to'xtalsak, hozir loyihalarimiz pomidordan tashqari yana xudo xolisa yana Tojikistondan ham buyurtmachilar chiqdi. Yana bu serial uchun Ami va Ami degan nomli. Xolisa uni ham kuzatib borsa, albatta. Uni ham ko'rsatamiz taqdimotni. Biz umumiy konseptlarni ishlab chiqdik. Xolisa birinchi seriyalarni ham chiqarib olamiz. Ya'ni bundan tashqari boshqa loyihalarimiz ham bor. Uni keyinchalik yana yil oxirigacha xudo xolisa. Mayli, nomini aytish shart emas. Ya'ni loyiha bor. Endi bor deydi. Ja nomi sirli emas, misol uchun Yer va Oy degan loyihamiz bor. Xudo studiyamiz direktori Pavel Kim. Shunaqa rangi bir g'oyasi bor ediki, bir ekologiya mavzusida qanaqadir bir qiziqarli qisqa metraj chiqarish. Ha, o'zimiz hisobimizdan, firma hisobidan bir qanaqadir qisqa metrajli bir film chiqarish bor edi. Ana quvnoq zarrachalari ham o'zi salkam shunaqa mavzumi de, ekologiyami yoki umuman u fizika bo'yicha edi adashmasam. Ikkita seriya. Elementarni. Elementarni, ha. U ko'proq bu ham YouTube platforma uchun, no u bu ham multserial sifatida g'oya bor edi. Chunki shu o'zbek kinoda bir nima qilib yuruvdik-da, endi birga g'oya aytganda. Chet elga bu asosan. Ha, yaxshi, yaxshi. Endi bu ham agar qiziqgan bir investorlar bo'lsa, qana shu g'oyaga qiziqib, ishonib, shunga boshlagansizlar. Beram, ishonib investitsiya beramiz deydigan bo'lganda, albatta, bu ham davom etadi. Lekin bir nechta seriyasi bor. Yaxshi, yaxshi. Men yani o'zim manaqa loyihalar aytadigan bo'lsam, men oxirgi yillarda shu tarixiga qarab ketib qolyapti, mansa. Tarixi. Endi yaqinda bir katta nimani boshladik, buyuk ajdodlarning bolaligi degan, ya'ni ajdodlari bolaligi haqida bir har bir haqida endi nima poydevor deymiz, o'z yoshligi qanaqa o'tgan, shu boshlang'ich endi ma'lumot beruvchi 10 qismli, ya'ni 10 ta ajdod haqida alohida deydi. O'sha bo'yicha boshladik, eng asosiysi. Undan tashqari o'sha Tomaris multfilm bordi, shuning davomi Shiroq afsonasi bilan, ya'ni Spitamen, Iskandar deymiz. Iskandar bilan Spitamen o'rtasidagi bir munosabat. Asosan o'sha, endi ko'p nima qilinayotgan ishlarimizdan va bolalarga shu tarixiy shaxslarni bir tanishtiraylik deb harakat qilib yuribmiz endi. Qolsa natijasini bilan. Asosiy qismini aytmayapsiz. Ha, nima? Ya'ni animatsion studiyalar assotsiatsiyasiga boshliq bo'lib saylandingiz, ha? Yo, saylandingiz. Ha, bu endi nodavlat bo'lgandan keyin bir shu haqda. Ha, nodavlat tashkilot, ya'ni ochiqni aytganda o'zi nimadan boshlandi? Mana shu avval davlat multistudiyasi bo'lardi, yopilib ketgan, mana 2021 dami yopilgan. Doq qaraganda shu sohani bir egasi bor, egasi sifatida bironta tashkilot bo'lmaganda. Bu assotsiatsiya avvalroq ochilgan. Ochiqni aytganda hech narsa hech bo'lmagan. Endi ochildi, pandemiya boshlanishi bilan qolib ketganda endi. Dokument jihatdan, lekin bir amaliy ish qilmadik. Shunga bir 5ta studiya tomonidan nima endi tashkil qilingan bu assotsiatsiya. Va shular endi mana shu ochdi, lekin shu ishlamadi bu deb nima qildi. Keyin tushunishimcha umuman davlat tomonidan ham so'rovlar bo'lgan endi mana sohaga bir nima biron tashkilot bormi o'zi bir egasi bormi deganda. Yo'q, shu tashkilot nima maqsad? Ha, yo'q. Nima vazifani bajaradi? Shunga, ya, demoqchiman, keyin shu narsalar paydo bo'ldi, keyin o'shani assotsiatsiya bir yurgizaylik deyildi. Endi o'sha a'zolar o'rtasida bir saylov qilib, endi meni nima qildi, tayinlashdi. Va endi asosiy vazifa bilasiz, O'zbekistonda mana bu film ishlab chiqarishda ko'pchilik yo davlatdan yoki umuman ishlab chiqarishda boyagidek ortiqcha yugur deymiz, tashvishlar bo'ladi, endi o'sha narsalardan ko'pchilik qochadi yoki og'izga kelmay qoladi davlat zakazi. Shunga asosiy maqsad animatsiya sohasini bir nima deydi, har qanday tashkil ishiga, misol uchun biz birinchi nima g'oyani qo'ydikki, bir badiiy kengash bo'lardi avval animatsiyada, umuman o'zbek kinoda
Şunu otende animasyon bo'yicha mutaxassislar bo'lmasdi. Biz o'zimiz bir animatsiya kengashini tashkil qilaylik-da, umuman animatsiyani biz saralaymiz, ya'ni haqiqiy mutaxassislar saralasin. Yani. Uning ichida animatsiyaga doir insonlar bo'lsin. Shu taklif bilan chiqdik. Ya'ni hozir animatsiya kengashi tuzib, ya'ni davlat tomoniga biz multfilmlarni g'oyasini biz beramiz. Ya'ni biz tanlab beramiz. Uning ichida bolalar psixologi bor, dramaturgi bor. Umuman ssenaristlar bor, animatsiya rejissyorlari bor va ular asosiy maqsad shu animatsiyamizni rivojlantirish uchun nima qilish kerak bo'lsa hammasi o'zini yo'nalishi bo'yicha qilsin va nima deydi saralab bersin, davlatdan buyurtmalar olishi bular tashkillatib bersin. Qisqasi men oddiy qilib aytadigan bo'lsam, ijodkor shunda yo ssenaristi bor yoki multfilmi bor kesin deb men multfilm ishlamoqchiman desin-da, bular ishga tushguncha assotsiatsiya tashkil qilib bersin o'sha narsani. Asosiy maqsad shu. Va saralashda yoki bir xillarda yaxshi g'oya bor, yaxshi ssenariy qila olmaydi yoki ssenariysi yaxshi umuman komanda yo'q unga, misol animatsiya ishlab, multfilm ishlab chiqarishga. Xullas, shu davlat tashkiloti yoki umuman animatsiyani biz bog'lovchi vositachi sifatida endi assotsiatsiyani asosiy vazifasi shunaqa desak bo'ladi. Va o'zi ham ishlab chiqarishi va multfilmlar ishlab chiqarish. Undan tashqari har xil festivallar qilinish kerak deydi. Kim o'tkazadi desa, hech kim, hamma bir-biriga tajiddi, ochiq, ya'ni nima yo'q. Shunga aynan ichida yuristlar yoki man ekonomistlar jalb qilgan komandada shunaqalar bor hozir. Ya'ni ochig'ini aytganda hozir mana yaqinda tashkil topgan bo'lsa-da, hozirgi davlat tomonidan buyurtmalar ham ishga tushayotganda ham hozir bizdan mutaxassislardan maslahat olib, ya'ni mana shu multfilmni ishga tushirishga nima deysizlar degan bir xulosani beramiz. Ya'ni berganimizdan keyin ular qabul qilyapti shuni. Shu darajada endi yaxshi nima qildi, kelishuv bo'ldi deydi davlat tomonidan. Va asosiy vazifa endi keyingi yilga nima 25-yilda bizda nima bo'ladi? Yil boshlanadi. Xo'p, multfilm qilishimiz kerak. Boshlandi, qilmoqchimiz, qilamiz. Cho'zilib mart, aprelga borib qoladi-da. Shuni hozir endi biz boshlamoqchi ssenariylar tanlov qilib yanvarga tayyor qilib qo'yaylik, ya'ni animator yoki umuman ssenariysmi kelsin-da, shu biz tavsiya qildik, mana shu multfilm mana tayyor bo'ldi, men ishga tushirsa bo'ladi yo mana mavzularda degandek ularga tayyor mahsulot holatiga keltirib qo'yamiz-da, iloji boricha yilni boshidan bir ishni boshlasin animatsion studiyalar. Va ko'pchilik studiyalar mana misol uchun bilmaganlar yo nima qilmas bemalol nima deydi aloqaga chiqsa shu mavzuda yordam qilinadi. Chunki ko'pchilik bilaman, o'zim endi nimaga meni nima qilgan, men o'sha davlat strukturasi bilan ko'p hamkorlik qurib nima deydi tashkiliy masala hammasidan xabardorman. Shuning uchun ham biladi, tezroq shu ishlar hal nima qilish uchun qayerda nima qilish bilmasangiz ham qiyinda, misol uchun o'tiraverasiz yoki vaqt ketaveradi. Shunga shuni hisobga olib ham tajriba menda o'sha davlat bilan ko'proq ishlash shuni evaziga ham tanlashdi deb o'ylayman. Shu endi asosiy nima, lekin baribir ijodiy ishdaman. U undan hech qachon voz kechmaymiz. Ya'ni animatsion multfilm boyagidek ishqibozmiz deydi-ku, yong'oqda shaqirlashga deydiman. Shunaqa animatsiyaga shunaqa ishqibozmiz, ishlab chiqarish asosan. Shu yaqinda shu animatsion multfilm Beruniy tugatgan bo'lsak, keyin yana bir roliklar, ya'ni ijtimoiy roliklar ko'proq shu bolalar kitobxonlik, boyagi telefonlar bilan muammolar bo'lyapti ko'p. Shu temaga mosroq bir ikkita katta rolik olganmiz. Shuni hozir tugatyapmiz. Shuni ustida ishlayapmiz hozircha. Ular ham shu davlat zakazlarimi yoki o'zlari? Davlat zakazlari. Chunki hozir bitta narsaga xursand bo'lganmanki, har bir davlat tashkiloti ham o'zining sohasini tushuntirib bera olmayapti-da, endi bolalarga deymizmi, atrof muhitga tushuntirib bera olmaydi-da. Keyin ichidan ma'noga fikr chiqib qolyapti. Ey, shuni multfilm qilsak shu oson ham bo'ladi. O'sha meni xursand qilyapti, ya'ni tushunib yetayotgan. Ya'ni misol yaqinda o'sha yo'l harakati deymiz, o'sha GAI deymiz, misol o'shalar ham anaqaga chiqishgan. Hozir endi ular bilan ancha ish boshlaganmiz-u, hali lekin yurib ketmadi-yu. Shular ham shunaqa tushunchaga kelganki, ya'ni bolalarga anaqa yo'ldan bunaqa o'tma, bunaqa qilma degandan ko'ra shuni multfilm ishlaylikda, shunaqa tushun serial, juda ham ko'p serial. O'zlari bir qahramon qilgan bir
mashhur shu gayi bo'lgan ekanda avval ancha yillar avval nima qilgan birinchi gayi sifatida bo'lgan o'shani qahramon qilishganda hozir o'sha mavzu mana ma'naviyat markazi bor ulardan ham har xil tadbir o'tkazgandan ko'ra deyapti mana shunaqa roliklar yani ishlab chiqarib tushuntirish osonroq degan ya'ni o'sha haqida o'ylash boshlaganiga men ochig'i xursandman ya'ni aslida boyagi har qanday keragi yo'q tadbirdan ko'ra shunaqa ishlagan u mayli qoladi man bu yil ishlab chiqarsa keyingi yil ko'radi 5 yildan keyin ham ko'radi foydalida yana masalan tadbir qilsa shu tadbirga qatnashganlar ishlaydi bo'ldi keyin masalan boshqa joydagilar ko'rmaydi shunday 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 har safar tadbir qilib bo'lmaydi undan ko'ra shu multfilm shaklida bo'lsa youtube bo'lsa xohlagan vaqt hamma ko'ra oladi ta'siri kuchli eng asosiysi juda ham katta ta'sirga ega animatsion yo umuman roliklar animatsion nimada stilini bir o'zgacha qilsangiz hozir bir kitobxonlik bo'yicha men o'z ochig'i anaqani ham yomon ko'raman haligi quruq haligi nasihat emasda g'oyani endi Shokir Xoliq yosh rejissyor ja anaqani yaxshi yozadi ssenariylar shu yozgan juda bir yaxshi ta'sirli rolik bo'lyapti ya'ni quruq gap emasda shu o'shandan qochamiz o'zimiz ham chunki hali aql o'rgatyapsanmi deganday gap bo'lmasligi kerakda story tellingda ha shunga voqea orqali o'shani haqiqiy asl maqsadini tushuntirib ko'rsatib bersangiz o'zi juda yam ko'pchilikka ta'sir qiladida bu narsa shunga asosan hozirgi ishlarimiz shu endi Jasur aka bitta misol uchun ko'pincha bir savol tushib keladi bizda hammamizga bergan savol nega O'zbekiston multfilmi unaqa deydi yoki nega nima Disneyga boshqa ishlamaysizlar deydi shuni bir nima desam hozir men shuni aytyapmanki bir to'g'ri bu yerda tushuncha yo'qligidan endi misol uchun men aytaman o'zim misol uchun aytaman savol beraman savol bersa ho'p savolni oxirigacha berda deymanda misol uchun nega bizda bunaqa ajratmaydi de nega buncha komanda ishlamaydi avval shu tomonni ber deb o'zim endi unaqa qilamanda shunda balki ko'pchilikda endi balki tushuncha yo'qdir yoki o'zbekistonda animator yo'q deydimi yoki mutaxassis yo'q deb tushunadimi bir ozgina shu temaga ham bir kirib o'tsak chunki u hammamizga beriladigan savol man animatsiya kunida endi shuni bir ochaylik o'zi nima nimaga shunaqa o'zi sizni shaxsiy man aybdor emasman man aybdorman hozirgina keldim dedik hammaga bir bir beraylik hozir topamiz hozir topamiz shu yerda mani ham o'zimni shaxsiy fikrlarim judayam savol har doim bo'ladi har doim bo'ladi endi ayrimlari savol qiziqish sifatida bo'ladi ayrimlari ustimizdan kulish sifatida bo'ladi masalan u narsa doim takrorlanib turadida man o'ylaymanki bu avvalambor davlatimizni rivojlanganlik darajasiga bog'liq qaysi davlatda multfilm industriya rivojlangan bo'lsa u sababi o'sha davlat rivojlangan juda kamdan kam holatda iqtisodiy rivojlanmagan davlatlarda bu soha rivojlanib ketgan juda kam odatda korrelyatsiya borda o'sha soha ya'ni iqtisodiy rivojlangan ziyoli qatlam ko'pligi va shuning inson kapitalini ko'pligi o'sha narsaga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladi baribir endi chunki bu zamonaviy soha kompyuterda ishlanadi yoshlar ko'proq shu sohaga tanov qilish kerak o'rganish kerak bu soha qachonki nimaydi qorin g'ami yo'q bo'lgandan keyin paydo bo'ladigan ya'ni bizani sohamiz qanday olib qaramaylik odamlarga tarbiya yoshlarga tarbiya berish va hokazo va hokazo bo'lgani bilan baribir bu ko'ngil ochar soha birinchi ehtiyoj birinchi ehtiyoj sohasi emas ya'ni shuning uchun aytmoqchimanki biz soha qachon rivojlanadi birinchi ehtiyojlar to'liq nima deydi yopilgandan keyin farzandlari bilan ota kino teatriga multfilm ko'rgani boradi kun bo'yi ishlayotgan yoki bunaqa unga vaqti bo'lmagan odam unga e'tibor ham qilmaydida bir kun dam berib o'ziga ya'ni har kun ishlamaydigan bu birinchi sabab o'ylayman ya'ni umumiy iqtisodiy ahvolimiz bunga ta'sir qiladi lekin ayrim davlatlar bor shunday iqtisodiy ahvoli juda yaxshi bo'lmasa ham lekin bu soha rivojlantirilgan bunga endi davlatni ko'p anosi bo'lishi kerak siyosat darajasiga olib chiqish kerakda olib chiqish kerak hozir masalan bizda man masalan qarshimanda masalan byudjetdan multfilm sohasini ajratishga falon pul ajratish kerak degan fikrga chunki
Doğru, animatörler ben yaman kurup olsa ki. Lekin, ne dedi, su yocayla su obarış, mektep yocayla mektep kuruş, ilim veriş, bu birinci oranda da hazır devletimizde. Ulada doğruğa gelmemizden ki, bu sahaya itibar kılış gerek. Lekin, bu degan pul birmesinden kısa buladigan yordamda bu da gerek. Ne dedi, animatör sahası. Bu birincisi, bu şanlar. İkincisi, şahsi biznes, yani biznes rivojlanishi kerak animatsiya sohasida. Bizda bozor sifatida juda yaxshi rivojlanmagan. Bozor sifatida masalan, arxitektura biznesi yoki mana dizayn biznesida ancha erkinlashganda, ya'ni tadbirkorlar juda ko'p. O'shaning uchun tez rivojlanadi. Ya'ni tadbirkorlar ichida o'sha dizayn sohasiga, arxitekturaga ishi tushadiganlar yoki proyekt qilmoqchiganlar bor. U sohada ishlovchilar ham bor. Animatsiya sohasi biroz juda ham kam. Sanoqli studiyalar bor. Ularning shaxsiy proyektlari juda kam. Asosiy asosan biron bir zakat yoki buyurtma asosida ishlaydi. Yo davlatdan, yo boshqa davlatdan yoki biron boshqa studiyadan. Ya'ni bizda shu tizim yo'qki, bir mahsulot qilib, men o'zim bir g'oyani olib, uni yaratib sotaman. O'zim sotaman. O'sha bozor rivojlanmagan deb o'ylayman. Ya'ni men qayerga sotaman? To'g'ri, hozircha bu narsa bilan kichkina biznes bilan dunyoga chiqish qiyin, shuning uchun avvalambor o'zimizdan boshlash kerak edi. Chunki o'zimizda sotuvdi bo'lish kerak. Masalan, bitta multfilm ishladim, tayyor. Bir soatlik multfilmim bor. Shuni men kinoteatrga qo'ydim yoki televideniyalarga sotib, nima deydi, biznes sifatida nima deydi, foyda ko'rish kerak edi. O'shanda o'zimdan. Bu yana litsenziya bilan bog'liq muammoni ham keltiradi shu. Ko'pchilik bizda televizionada ham litsenziyasi bo'lmasa ham kino bo'lsin, boshqa klip bo'lsin chiqaraveradi. Ha, o'zi asl tagi shunda deb hisoblayman. Chunki mana bitta narsada hozir agar katta biznesmen, ya'ni boyagi siz aytdingiz-ku, o'zi ishlab chiqarish bo'lish kerak deyapsiz. Shuni misol uchun hozir aytishim mumkin. Xo'p, menda pul bor. Qani qilib berasanmi deb qolishi mumkin bir kishi. Lekin u nima deydi? Bir yilda keyin qancha qilib olaman deydi. Misol uchun o'ta, ya'ni tomosha qilayotganlarga shuni tushuntirish kerakda, ya'ni xo'p, hozir mana xo'p, qancha 1000 dollar kerak deydi. Keyingi yil qaytamiz uncha degan shunaqa qo'yadi-da. Ya'ni biz shuni tushuntirish kerakki, bu yerda bu ana multfilm sohasi bu shunaqa emas, ya'ni shuna pul tikib, darhol qaytarib oladi. Kimdir ham uzoq muddatliroq ajratish kerakda. Xo'p, endi masalan biznes bilan shug'ullangan bo'luvchilar uchun katta stressda. Ya'ni bizda soha bir yilda, ikki yilda foyda keltiradigan sohamiz. Chunki judayam qiyin protsess, qiyin, masalan, ayrim muammolar bo'ladi, tayyor mahsulotni sotish o'zi muammo. Ya'ni tayyor bo'ldi, ishladi, bir soat, bir yarim soat multfilm ishladi, tayyor, uni sotish juda qiyin. O'sha narsa bo'ladi, shuning uchun biznes model sifatida qaraganda buni uzoq muddatli qarash. Kamida endi men o'zimning shaxsiy fikrim 5 yilgacha masalan foyda keltiradi. Ya'ni shu vaqtgacha u investitsiya qilib, nima deydi, biznesni rivojlantirishga tikishga majbur bo'ladi. Endi buni bizada sharoitimizda ko'pchilik ham qila olmaydi. Chunki juda katta biznes bo'lish kerak, biznesmen bo'lish kerak. Mana shu 5 yil davomida o'rtacha masalan 10 kishi yoki 15 kishilik komandani ta'minlab turish uchun boshqa joydan pul kelib turish kerak bunga. Xuddi shunday. Yana bitta biznesda bo'lish kerak. Xuddi shunday. Endi Jasur aka endi tomosha qilayotgan mandaq deb tushunarkan deb o'ylandi. Ya'ni 5-6 animatorimiz ne O'zbekiston rivojlantirmayapmiz deb xuddi endi shunaqa deb o'ylayapti-da. Shuni bir endi masalan bu biznes jihatdan-da bu hammasi masalan biznesmen bo'lsa, ishchi ish joyi bo'lmasa, masalan studiyalarimiz kam, yoshlarim animatsiyaga qiziqmaydi. Nima uchun? Animator bo'lgandan keyin qayerda ishlayman degan narsa bu bor. Xo'p, lekin bu to'siq bo'lmaydi zo'r animatorlar chiqishiga. Chunki masalan zo'r animator bo'lsa, chet eldan ham ishlash mumkin. Chet eldan zakaz olish mumkin, chet el studiyalariga borib ishlash mumkin. Lekin bu boyagi ikkinchi bir muammoga olib keladiki, animatsiya sohasi boyagi endi sal quyiroq ochsak, men o'rganuvchilar uchun-da. Oddiy nima deydi 3 oyda masalan ulov haydashni o'rganganda o'rganib birdaniga qilib ketsa bo'ladigan narsa deb tushunishadi ko'pincha. Ya'ni bu ham juda ko'p vaqt talab qiladigan bir soha, kasb ekanligini ko'pchilik bilmaydi. Va masalan o'quvchilar ham keladi, ko'pincha so'rashadi, qanchada o'rganaman? Yo'q, ochiq aytganda sizga o'qimoqchiman, necha oyda plusga kiraman deydi.
Kaçan işte başlayışım mümkün değil. Şuna kadar gelmem, yine urgan aldım, o cahaydı yani tamam. Bir yıl okuşun gerek, bir yıl denginem işte okuşun kıyım. Sikin sikin topazan, o garanti vermeyeyim bizim. Ben sizge okusam, maşına kalkıp şuna osam, urgansam, iş topu böyle bokalamam dedi de mesela. O hakiki savaldı, doğru savaldı. Güleyem kıyım. Dediğim gibi, bizden sakıyım, bu da başka kasplarda okşaydı. Başka kasplarda. Başka kasplarda mesela Osman Tomani, bizde de mesela tur yıl okşu yaptı. Başka kasplarda mesela 7 yıl okşu gerek, şifakarlık. 7 yıl, üniversitede 3 yıl, magistratura 10 yıl okşu gerek. Doğru. Bizde de öncelik mürekkebimiz. Lakin bari bir 3 aylık, ya ki 2 aylık bitti kursu okuyandan, yani böyle kasplik kasplik koymuyor. Bari 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl üniversitede işleş gerek var. Yani bitta narsa bo'ldi ki, shu pandemiya paytida shu kursni bitirsang, hali oylik turibdi, tayyor turibdi degan bir g'oyalar ketib qoldi. Menimcha shundan sal noto'g'ri tushungansizlar. Ya'ni aslida bu 4 oy emas, 4 yil bo'lib ketishi mumkin. Misol 4 yildan keyin. Azamat, sizda bir fikr shu bo'yicha. Xo'p, men hozir gapirilgan hamma fikrga 100% qo'shilaman. Hamma mani. Mani ham fikrim, mana shu ya'ni nimaga mutilimda bunaqa ahvolda deganiga qo'shimcha qilishim mumkin. Endi qo'shimcha bo'lganda qanaqa sal yana o'zim fikrim jamlanganroq gapiradigan bo'lsak, o'sha haqiqatdan hali unaqa rivojlanib, nima qilib iqtisodiyotimiz zo'r bo'lib ketsa, menimcha undan keyin qanaqadir multfilmlardan ham yaxshi rezultatlar kutsa bo'ladi deb o'ylayman. Hozirda o'zida masalan kichkina bor. Bu kichkina bular. Ha, nimasi? Nima deydi? Davomiyligi kichkina, proyekt o'zi kichkina, qahramonlar kam. Shu kichkina komandalar qila oladi. Masalan, mana shunaqa savol beradiganlarga qiziq joy, o'zim ham kirib kelganimda ko'p bunaqa savol bo'lardi. Menga bunaqa ahvolda mutfilm. Keyin o'shani izlanish qilib o'rganib ko'rganimda, mundoq qaralsa, yaxshi mutfilm chiqaradigan o'zi mamlakatlar bor yo'q, shu Amerikada. Qolganlarni jo unaqa katta mutfilm qilsa ham dunyoga ketadigan bir anaqa bo'lmaydi. Ha, endi o'ziga yarasha o'zini qanaqadir nimalarini o'zini auditoriyasini o'zini mamlakatni topadigan nima qilishi mumkin, lekin internatsional ham hammaga o'tadigan qilish o'sha Gollivud qo'lidan keladi bu narsa. И ўшани битта охирига қарасангиз, нечта одам ишлаганига, и унга ўша Википедияга кириб, қанча пул бюджет ажратилганига қарасангиз, у сразу тушунали бўлади. Яна фақат шу билан солиштирадинг. Шуна мисол энди ўша регулярдан ҳам солиштириш керак деймида. Масалан, нима учун бизнинг юлларимиз Американикида ҳам эмас? Машиналаримиз нимага? Нима учун машиналаримиз Американикида ҳам эмас? Чунки, масалан, юлни ҳисобласак, бизда ўрташа yo'limizda masalan Amerikani yo'liga nisbatan 1 kilometr uchun 6-7 barobar kam pul sarflanadi. To'g'ri. Sarflanadi. Barobar. Ham sarflanadi. U ham sarflanadi. Endi byudjetdan ajratish degan. Ajratishni aytaylik. Sarflash o'zi biladi. Endi masalan multfilmga hozir bitta savol beraman. Bizdagi Pixarda va Disneyda 1 sekundlik animatsiyani tan narxi. Ko'rib qoldim yaqinda. Disneydagi 1 sekundlik animatsiyani tan narxi, ya'ni tayyor material 1 sekundni $12,000 atrofida ekan. 1 sekundda. Pixarda $14,000 ekan. Shu bizada qanaqa? Qancha shu bizada? Bizdami? Bizda 1 sekundda qancha? Mana 10 barobar, 100 barobar kamroq qilsangiz. Bizda tayyor mahsulot taxminan 1 million atrofiga tushadi. 1 million so'm. So'mga. 1 million so'm. Necha minut? Yo'q, 1 sekundligini aytayapman. Hozir tayyor mahsulot, hozir Pixarga nima qilsa 1 million so'm, ya'ni $100 deylik. $100. Endi 12 ming bilan $100 solishtiraverasizlar. Yozib tashlasak, 12 ming, ha, u Disney bilan solishtiraylik. 12 ming bo'lsa, 120 barobar bo'ladi. Ha, solishtirayotganlar, demak, shuni ham solishtiringlar-da endi. 120 barobar pul ko'p sarflanyapti. Tasavvur qiling, siz farzandingizga birov boshqa bir farzandga nisbatan 120 barobar ko'p e'tibor, pul va sharoit qilib beryapsiz. Unda ehtimol juda katta bo'ladi, yaxshi o'qimishli, yaxshi bir nima deydi, komil inson bo'lishiga. Xuddi shunday narsa bu ham. Ha, keyin Masha Medvedga nisbatan biz 10 barobar kam sarflaymiz. Uni ham endi ko'pchilik taniydi. Vaqt anaqasi. Bizga ko'pchilik endi taniydigan yoki hamma yaqinroq deb davlat sifatida mana 10 barobar kam sarflaymiz. Men hisobim ko'rganimda endi balki hozir o'zgargandir. Lekin taxminan shunaqa bo'ladi. Sizda nima anaqa fikr bo'yicha? Bitta mashq qo'shib. Ya'ni mana shu fikrga yaqinda o'sha UZ reportda ko'rdim. O'sha Lola Animation ichida olib kirib, intervyu nima qilishgan, ekskursiya qilishgan. Menejeri gapiryapti, ismini unutib qoldim.
Ular gapirdi, o'sha xuddi shu savol berdi. Sekunda qanaqa bo'lishi. Ular shu 300 dollardan adashmasam 500 dollargacha ketadi dedi-da. Qolsa siz 100 dollar chiqarib berasiz-ku. Ну, men o'zim ham mana ishlab ko'rdim. O'sha hisobim meni ham shu bir minimum 100 dollar-da, kamida 100 dollar, o'sha bir 500 dollargacha ketadi sekunda O'zbekistonda ham. Ya'ni xususiylar qilsa, boshqa davlatda nima qilib, ya'ni shu davlat moliyalashtirsa boshqa bo'lsa, haqiqatan biz eng ani kattasini oldik. Siz hozir o'rtacha 14 minglik nima qilganingiz, o'sha eng ani budjetning bo'lgan, adashmasam o'sha 40 minggacha bo'ladi. Ha, o'sha 27 ming chiqdi-da sekundaga. Budjeti 27 ming dollar chiqyapti. O'shanda hisoblab berdik, qanaqa nima bo'lishini, juda katta farqlar rostdan ham. Endi men hozir gapimni tugatib olmoqchi edim, prosta hammasi faqat pulga bog'langan deb qolmasin deganman. Prosta bu nima desa bo'ladi. Endi mutushilman ish. Uni qiladigan odamlar o'zining oilasi bo'ladi ko'pincha. Baribir nima deydi, bekorchi yurgan hobby qiladigan sharoitda bo'lmaydi ko'pchilik. Ya'ni unga ham intensiv o'rganish kerak, boshqa qilish kerak. Ancha energiya ketadi kuniga 8 soatlab ishlasa. 10 soatlab o'tirib ishlasa, uyiga nimadir olib borish kerak bo'ladi, masalan, uni kimdir boqib qo'ymaydi-ku. O'sha taraflama endi o'shancha ko'p pul gapiriladi. Ha, bundoq olib qaralsa, endi o'sha o'zida bir yuragida o'ti bor odamlar qilishi mumkin bu narsani. Men o'zim masalan, sohaga kirib kelganimda shu bir 5 yil, 6 yilgacha maqsadim o'zim studiya qilish bo'lgan. Bu esas film paytlaridan. Endi kirib kelganimda o'ylardim-da, o'sha paytim filmlarimizni ko'rib, boshqa qilar, bir ma'lum studiya qilsam, bir zo'r film qilar, unaqa qilar. To'g'risi, men 5 yil, 6 yildan keyin o'zim fikrimdan sekin qaytdim, to'g'risi. Nimaga? Men qo'limdan kelmas ekan deb o'yladim-da, ya'ni ko'rdim sharoitlarni, pastiga hamma studiyalar ishlab chiqdim. Bu yoqda ko'rdim, bu yoqda ko'rdim, qarasam juda qiyin-da, juda qiyin. Ovorish uni qanaqa kadr taraflama, boshqa taraflama. Bu xullas, ya'ni u faqat bir taraf pulda emas, pul ham juda anaqa o'yin ko'rinadigan, bu yoqda kadrlarning mentaliteti, ya'ni aynan shu O'zbekistonda tug'ilib, O'zbekistonda o'sgan o'g'il-qizlarni ishga yondashuv mentaliteti ham ta'sir qiladi qanaqadir darajada. Ularni fikrlashi ishga bo'lgan, mana boya aytildik-ku, 3 oydan keyin hech pul topaman degan. Ya'ni qanaqadir yuragida o'ti bor odamlar juda ko'p bo'lishi kerak-da, buning uchun shu chida berib, boshqa qilib, hamma qiyinchiliklariga, qarabsizki, qanchadir vaqtdagi zombichim chiqib kelishiga. Unaqa talantli yuragida o'ti bor odam bitta joyga yig'ilishi qiyin-da. Ko'pchilik odamlar bitta joyga yig'ilishi. Shuning uchun yoshlar ham masalan yurist bo'laman, prokuror bo'laman demaslik kerak-da, yuridikchiga topshiraman demaslik kerak-da. Men animator bo'lishim. Hozirgi yoshlardan tasavvur qiling, 100 tadan deb bo'lmaydi, 1000 tadan nechtasi animator bo'laman deydi. Juda kam, bitta yoki ikkita bu degan. Ya'ni bu sohani rivojlantirish uchun ham xuddi shuni men maktab bitirgan bola, men animator bo'laman deydi. Qancha ko'paysin, ya'ni shunga qiziqaman. Shu qiyin keladi degan. Bu yerda turganlar hammasi shu sohaga qiziqqani uchun qolganda, siz tomoshabinlar o'ylamasin masalan, bular zo'r pul topayotgan shuning uchun, ya'ni pulga qaraganimiz uchun masalan oylik pul topolmagan vaqtlarimiz bo'lgan, ish topolmagan vaqtlarimiz bo'lgan. Bu sohaga faqat qiziqqanlar qoladi. Endi hamma soha ham shunaqa, lekin bizlar sohada endi juda sinalar. Eng asosiy haligi kuchi o'shanda deydi. O'shanda o'sha bilan ishlab turmasa, boshqa ishlab turadigan narsa. Bu silni yashadi. Kuchli faqat telefon. Sizda qanday fikrlar shu bo'yicha? Bu bo'yicha to'g'risi ham o'tgan yil misol uchun bu bo'yicha menda qanaqadir aniq fikram yo'q edi, lekin. Bir yil oldin Ozarbayjonda bir konferensiya bo'ldi. Turkiston o'sha turk davlatlari bo'yicha yig'in bo'ldi, creative industriya bo'yicha. Sohasida u yerda o'sha Turkiyadan, Ozarbayjon, Markaziy Osiyo davlatlaridan o'sha industriyada ishlaydigan, ya'ni studiyalarning rahbarlari yig'ildi. O'sha yerda to'g'risini aytganda, ko'pincha o'sha Markaziy Osiyodan bo'lsin, Ozarbayjondan bo'lsin, o'sha studiya rahbarlari aniq bir konkret gap aytmadi-da. Turkiyadan tashqari. Turkiyaning delegatsiyasi aytdi, sizlarning davlatingizda o'sha regulyator yo'q. Mana shu industriyani yaratadigan regulyator yo'q. Aniq, ravshan qonun qoidalari bilan. O'sha qonun qoidalari shunchaki bor bo'lish kerak emas, uni ya'ni sabrday qilish kerak, ya'ni rioya qilish kerak, ishlash kerak. O'zining tajribasini aytdi, Turkiyada o'sha 60-chi, 70-chi yillarda bularda bunaqa soha yo'q edi, lekin hozir Turkiyaning kino seriallari ancha mashhur. O'sha rezultati o'sha 70-chi yillardagi islohot bo'lgan ekanki, o'sha aniq ravishda o'sha regulyatorlar qo'yishdi, ya'ni televideniyalarga ruxsat bermadi, litsenziyasi bo'lmagan produktlarni chiqarmaslik uchun. Chet ellik bo'lsin, mana bizlarda marola qo'yadi, ustidan ovozi yoforadi onasiniki eshitilmaydi. Effektlarini ustida qancha ishlagan odamlar, ustida effektlarni yoforadi bo'ldi. Ustida o'zbekcha ovoz ketadida.
Bu sıfat nol değil mi? Yok, o mali. Lekin o'zi ruxsati ham yo'q o'zi. Kechdan boshlab asosiysi uni ruxsati yo'q. Masalan, 1-1.5 soatlik mana oling desa, berib qo'yaman dedi. Yo, sotib oling desa, yo men dedi Disney'nikini olib dedi. Yo'q, qo'yaveraman dedi. Torrentdan kechib qo'yaveraman onasiniki. Qo'yaman. Endi izohing de, o'shanga bizga buni mualliflik huquqini qilish uchun kiritmanglar desak-da, ko'ruvchilar, tomoshabinlar masalan, xalq nima deb tushunadi? Bu deydi, soqqa qilmoqchi. Soqqa qilmoqchi deydi, nima deydi, mashinaga anavi qo'ygan deydi. Sizni bilasizmi, men gapiruvchi shunaqa deb yozib tashlayman. Ha, bunda shunaqa qilmoqchi deb tushunadi. Eng qizig'i, men ham shunaqa fikrda edim. Lekin o'sha borgandan keyin ko'p narsani ko'zini ochar ekan. O'zi hamma davlatdagi standart protsedura ekan-da bu. Rossiyadan ham kelishdim. Toshkentga keldim, mutaxassislik yotasiz, ancha bizdan ko'ra yaxshiroq hol ekan. 2010-yillarda bizda undan ham battar edi deyotdi. Lekin studiya rahbarlari o'sha yig'ilib, uyushmalarga yig'ilishgan ekan-da, o'sha ijro etuvchi hokimiyat bo'lsin, sud hokimiyati bo'lsin, tam qonun chiqaruvchi hokimiyatlar bo'lsin, o'sha yerdan delegatlarni chaqirib, ularga tushuntirishgan ekan-da, nima kerak ularga. Yo'q, keyin shu qoidalarni kiritishdi. Mana hozir rus dublyaji vabshe topda o'rta markaz bo'lsangiz davlatlarda eng zo'r sifatli qilishadi. Vot ular rezka zapret qo'ydi kinoteatrlarga tam litsenziyasi bo'lmagan produktlarni chiqarmaslik. Televideniyaga, telekanallarga. Telekanallarga avtomatik. Ularda sekin mana shu industriya rivojlanishni boshladi, ko'tarildi. Endi baribir offlaynda mutaxassis bilan ishlash qulayroqdi. Shuning uchun o'tdagi Rossiyadagi studiya rahbarlari ham уже местный рынокda o'rgatishni boshlashdi. Mutaxassislar yollashni boshlashdi, talab oshdi. Keyin odamlar ham, yoshlar ham o'sha sohaga ketib, pul bor ekan deb o'sha yerda o'rganishni boshlab. Hozir rus mutaxassislari вообще zo'r hozir. Hozir mana bizda ham ko'pchilik Rossiya bilan ishlaymiz. Qo'shimcha men fikrim, misol uchun oddiy shu YouTube platformasi bilan tanishtirsak, demak YouTube siz bitta mahsulot qo'yasiz, birov sizdan ruxsatsiz ololmaydi. Demak, siznikini ko'radi. Televideniyada ham faqat siz ruxsatingiz yoki siz sotib yoki bir anaqa qilib, ruxsatingiz bilan ko'rsa yoki shunga qanaqadir pul to'lasa, men YouTube ko'rsatganiga pul to'laydi. Televideniya ham shunaqa qilsa, nima bo'ldi hozir YouTube rivojlanib ketdi O'zbekistonda mana hozir. O'zimiz ham YouTube uchun nima qilib o'tiramiz hozir? Ya'ni masalan shu qonun ishlasa, ya'ni muallifga ko'rsa yoki shu bizlar bizda hozir qanday holat bo'ladi deysizlar? Men o'ylashimcha menda fikr bor. O'sha men hozir buni shu 2014-yillarda diplom ishim qilmoqchi bo'lganman-da, o'zim iqtisodiyot yo'nalishida o'qiganman. Va aynan o'sha mana shu operativ deydi-ku endi, ya'ni programma hamma narsaga, kino, programmalar, lug'oy mana shunaqa chetda ishlab chiqarilgan O'zbekistonga kirib kelishiga qanaqadir mana cheklov ma'nosida emas, ya'ni o'sha qonunlar bilan ishlanilsa-da, ularni o'zini bozordagi narxi kelib chiqsa. Ya'ni masalan, programma masalan, oddiy Windows'da oladigan bo'lsak, ta Windows yiliga $100 bo'ladigan bo'lsa, O'zbekistonda masalan, siz hozir Windows ishlab chiqarsangiz, operativ tekin bo'lgani uchun siz hech qanaqa sizniki hech kim olmaydi-da masalan. Undan ham soddaroq qiladigan bo'lsak, masalan, men mehnat qilib bug'doy eksam, unga ishlatsam buni odamlarni bir necha tonna bug'doy olib chiqib bozorga olib chiqsam deb, boshqa chetdan tekinga bug'doy keltirdi. Kim oladi meniga masalan? Hech qanaqasi nereal masalada bu. Buni masalan hozir shunaqa bo'lib qoldi, masalan shu diplomni shunaqa qilmoqchi bo'lganman, endi menga o'sha ruxsat berishmagan, nimagadir, men boshqa narsa nimagadir. Nozmazuga. Sizdan shu qotta qilganman, bu bo'yicha. Juda chuqur bo'kitgan. Kimdir ildiziga borgan. Kinoga rosa qiziqardim-da, shu paytda iqtisodiyot o'qiganman, lekin kinoga qiziqishim juda baland bo'lgan shu paytda. O'shanda keyin menda juda ko'p mana shu nimalar tug'ilgan. Endi prosta aytishgan, endi menda nima deb savollar berganimda o'sha ustozlarimiz aytishgan, domlalar, professorlar, boshqa fan nomzodilar, i bizda prosta ichkarida uni ta'minlab beradigan nima yo'q degan. Ya'ni bozor yo'q. Bozor yo'q prosta, ya'ni taklif. Shunchaki siz uni hozir qonun chiqarib olib kirdingiz, masalan o'sha paytlarda masalan o'sha Gollivuddan keladigan kino litsenziyasi tam $500,000 bo'ladigan bo'lsa, uni hech kim ola olmaydi uni degan. Nima qo'yib beradi odamlarga degan. Esirdi yana eski kinolarni qo'yib bermaydi-ku degan. Ya'ni uni qila olmaymiz degan. O'shaning uchun tekinga oladi. Atam bir 15-20 minut siz aytganda perevod qildiradi-da o'zbekcha qo'yib yuboradi. Siz bu yoqdan nimadir qilib olib borsangiz, 200 millionga oldisiz, masalan, bu filmingizni 200 millionga qanaqa qilib 15 minut uchun qilgan bo'lsangiz, dedi 1.5 soatlikda dedim, men 15 millionga perevod qildiraman. Sen 150 million, 200 millionga naqraman dedim.
Ну, яъни мен айтмоқчи бўлган, ҳозир энди ўзидан ўзи шунақа бўлиб қолдики, энди билмадим, замона нимаси билан, яъни просто мутшилумларни қўйиб бера олмайдиган даражага келганмиз-ку мана. Илож йўқ, чунки ўзимиздан, ўзимизнинг менталитетига, ўзимизнинг нима эътиқодимизга тўғри келадиган мутшилумлар қўйиб беришимиз керак. А четдики ўзи шунақа даражага келиб келди, ҳозир шунчаки уни просто телевизорда қўйиб бера олмайди. Tercüme bilen hem yaşlıca yapayım. Abi hücürme çıkıyla ben bu işi bulmayayım. Üçüncelik dereceki çıkıp yetip kaldı da şimdi cevunca hazır yaman hemen. Lekin benimce yıllar devamı da bu better böyle. Böyle şuna kadar. Korsatlık, bunu ben korsatlık bu midine dereceye kep kaldı da iyi karapsı ki uzu da uzu içkerden bozor çıkışı başlıydı ki. Kalap takip. Kalap payda bu genden ki taklif kurucular hem çıkadı. Başka başka başına kadar bozulardı oylayma. Lekin kanunlu kısa hazır ben oylayma bozor birden iyi nersi kıyorum izledi. Seriallarni ahvoliga tushyapti deb o'ylayman. Masalan, seriallarni prosto oddiy nimalar qarasak, qo'yib bera olmay qoldik-ku seriallar ma'nosi buzilgan ma'nolar boshqa-boshqa deb qarabsizki, juda ko'p sifatsiz seriallar chiqib ketdi. Hozir multfilmda ham shunaqa qilsa, prosto hamma oladi-da multfilm qiladi. Hamma yoq sifatsiz kontent bilan to'ladi. Lekin ikkinchi tomoni bor, lekin o'sha etap bo'lganda hammada bo'ladi. Bosqinlar rivojlanadi. O'tib olishimiz, hozir shunga ruxsat bermasak, yana 5 yil o'tadi. Yana shuni demoqchi. Ya'ni baribir o'z har bir to'zining sohasida ham biron bir animatsiya qilsangiz ham sahnani 10 marta yomon qilasiz, bittasini yaxshi qilasiz. Masalan, 10 marta yomon serialni chiqsa, bitta bo'lsa ham chiqadi-da, yaxshi. Shu etapdan baribir o'tamiz. Ancha avval o'tib ketgan-da, bu narsa. O'tib olishimiz kerak. Bu YouTube'da masalan Rossiya bilan xuddi shu davrda bir 20 yil oldin bo'lgan edi ular. Kontentlari juda yomon, sifatsiz, lekin o'tib ketdi, bo'ldi, uje yaxshi ahvolga chiqib oldi. Biz ham o'tishimizga qanchalik tez boshlasak, to'g'ri boshida shuni yopilgandan keyin nima deydi, kontent kerak bo'lmadi. Hamma nima deydi, o'zimizdan, o'zimiz studiyalardan nima deydi, so'rashga majbur bo'ladi. Endi undan keyin bir 100 ga yaqin yangi studiyalar paydo bo'ladi. Hech chotga qilib tashlaydi. Demak, bu yerda sport borligi. Hamma shu bilan rivojlana boshlaydi. Ish boshlaydi studiyalarga. AQShda ham ko'p shunaqa AQSh emas, Yevropada shunaqa yo'nalishlar ham bor ekanki, masalan, tadbirkorlik uyushmasi birlashadi, qaysidir komandani sotib oladi, mana bizga studiya kerak, mana sizlar rejissyorga yetadi, o'zini atrofida studiya yig'ib, produkt chiqaradi. Sotadi. Bu uje iqtisodiy jihatdan uje ancha tizimlashtirilgan. Tizimlashtirilgan. Bo'lgan, ha. Bizda hali shunga kira olmayapmiz-da. Ya'ni endi bitta narsani ham aytib qo'yishim kerak, ya'ni o'sha animatsiya bo'yicha boya ham nima qildim, ta'kidlandimki, shu davlat tomonidagi shu amaldorlar ham shuni tushunayotganga o'xshayapti-da. Chunki ko'p mendan shu informatsiya bor. Ya'ni menimcha o'zlari ham shu nevarasiga qo'yib bergan, ha? Endi shunaqa duch kelgan-da ular. Chunki shuni ko'p rahbarlardan ham eshitdimki, ya'ni o'zimizda yo'qmi shunaqa deydi. Masalan, o'zimizda bo'lishi o'sha har qanday rahbar ham nima qilish kerak? Nima deydi? Kimdir qonun chiqaruvchi yoki kimdir iqtisodiyot yo'nalishida katta rahbardir. Demak, shu narsaga ko'proq mablag' ajratib, shuni ko'proq ishlash kerakligini tushunib qolganini ko'p sezyapman, chunki aynan bitta tashkilot emas, umuman katta darajadagi tashkilotlar ham o'shani ustida bosh qotirayotganini sezyapman, chunki ko'p murojaat bo'lyapti, ya'ni biz bilan fikrlashayapti-da o'sha narsa. Demoqchimanki, demak, yaqin qopdi davlatimiz o'zi ham shu narsani tushunib yetgan, ochiq xursand qildi. Va sabab nima deb o'ylaysiz? Qimo. Menimcha shu hammasi o'zi o'sha multfilmni ko'rgan, qarasa kontent masalasida endi boya siz aytayotgan narsalar. Boshqa narsaga qarab ketayotgani ham sabab bo'lgan. И bu bir kishi ikkisida paydo bo'lmadi, birdaniga ko'pchilikda shu fikr shakllangani bu yaxshi narsa. Endi hammasi bir fikrdan kelib chiqib aytayaptiki, shuni mana sohani rostdan ham qilmasak bolalarimizga ishlar. Ya'ni to'g'ri, hammasi bir og'izdan aytadi, bizda hech narsa yo'q deydi. Masalan, uchun bitta odam, lekin to'g'ri, bor. Ikkinchi tomoni borki, targ'ibot ham yo'q-da. Ya'ni u borligi haqida bilmaydi ham. Ya'ni o'z aslida mana shu podkastni asosiy maqsadim shu sohani bir tanishtirib boraylik yoki har xil yo'nalishlar bor yoki yangi chiqayotgan multfilmlar haqida bir ma'lumot beraylik degan maqsadim o'zi asl bo'ldi-da, tanishtirish kerak. Ko'rsin, asli muammoni balki tushunar. To'g'ri, televizorga chiqib bu narsalarga gapira olmaydigan mavzular bor. Bu yerda oddiy oddiy do'st bilan gaplashayotgandek gaplashib, hammasini ochiq gapiramiz va u yerda jam vohima qilib ortiqcha bizda unaqa yo'q, bunaqa bor emas, realni aslida bunaqa ham qilsa bo'ladi, yo'li bor, lekin variant har xil narsalar aytish kerakda. Shunga umuman
Animatsiya sohasi endi bilmadim. Hozirgi kunda to'g'ri hammamiz o'zimizcha harakat qilyapmiz. Ochig'ini aytganda hamma bir tarqoqroq nima qilyapmiz. Baribir qachondir nima deydi, shu birlashiladi yoki baribir boyagi etap dedik-ku, ya'ni qonun tomonidan qattiqroq olmasa yoki menimcha kimdir xohlamaydiganga o'xshaydi o'sha. Iroda yo'q emas. Oson narsa shuni. Shunday. Menimcha bu o'zi qonun ham bo'lsa kerak. Mualliflik huquqidagi qonun qabul qilingan. Bu prosta ijrosi bo'lmaydi shunday. Bizni 90-chi men shu sohada ham ko'rgandim o'qib. O'zbekiston 90-yildan boshlab уже a'zo международный qilib bo'yicha intellektual mulkchilik himoyasi bo'yicha normativlar yetarlicha yozib chiqilgan. Hammasi O'zbekiston a'zo. Uni baribir shu dasturga ko'ra iroda kerak. Ijrosi bo'yicha shunchaki iroda kerak. Qo'rqmaslik kerak. Menda shunga boshqacharoq fikr bor. Ya'ni nima? Xuddi uni men tushunishim bo'yicha biladi bu narsani. Qilish mumkinligini ham biladi. Lekin o'sha jamoatchilikda baribir boyagidek fikr bo'ladi degan menimcha o'y bor edi. Ya'ni endi nima qilishyapti bular? Demak, kimdir qonun chiqaryapti, kino uchun olib kirilmasin yo litsenziya o'zini bozor narxida olib kirilsin desa, kimdir sotmoqchi, kimdir studiyachi, monopoliya masalasi deydi. Studiyasi bo'lsa kerak deydi. Bizda mana oddiy studiyasi bor buni, yana kimdir qanaqadir bor, o'shanda pul qilishmoqchi. Mana bu narsa tushunib, yana bo'ladi bunaqa narsa. Ya'ni yopishmoqchi, bosa qilishmoqchi. Lekin aslida mana ishlab yurgan har sohada 10 yillab 15 yillab ishlab yurgan odamlar haqiqatda olib chiqilsa, aslida shu fikr bildiriladi haqiqatda. Ya'ni nimaga bunaqa bo'layotganiga, ya'ni bu narsa nimaga to'g'riligi, o'sha narsa qilinsa qanaqa qilib O'zbekistonda nimasi rivojlanishi, o'z ichki bozor rivojlanishi mana to'g'ri chiqib keladi. Tashqaridan shunchaki fikr bildirish oson-da bu narsaga. Da, to'g'ri aytasiz. Aytib qo'yish kerak-da, o'zi studiyalar bor odamlarga bu narsa kerak emas qonun. Shu nonini topib yuribdi. Agar boshqalar, agar O'zbekistonda muammo mana shu qanaqa hal qilish kerak degan savol bo'lsa, unda mana shu yechimini aytsa bo'ladi. Lekin bizga bu narsa kerak sifatida. Xuddi shunday, chunki hozir ishlab turgan studiyalar o'zi hammasi relsga tushib olgan bo'ldi. Lekin juda kamchiligimiz kichkinamizda. Bozorimiz ham animatorlarni shu sohada ishlaydigan animatorlar sanasak ham deydi juda kamda. Lekin qo'lda sig'adi-da bu narsa. Boyaga nima bo'yicha savol bermoqchi edim-da. Jasur aka bilan Azamatga. Jasur aka siz nima uchun studiya ochmaysiz? O'shani, ya'ni men misol uchun bilarman. Yo'q. Anaqasi. Sababi working bu juda katta mas'uliyat ekanda. Aynan siz aybdor bo'lgansiz, men studiya ochmasdim. Ha, yo'q. Sizda qo'lingizda ishlab shu bilganman qancha qiyin. Chunki masalan studiya ochish yoki qiyin emasda, bir kunlik ish borasiz, MyGov'ga ariza tashlaysiz, o'zi ochildi. Hozir masalan litsenziya ham soddalashtirdi. Oldingidek litsenziya kerak emas. Kontent qilasiz, bu ya'ni ham davlat masalan aytmoqchimanki, qiladigan yordamini qilib bo'ldi. Qilib bo'ldi. Masalan, o'ylardim litsenziya olishim uchun joy olishim kerak ekan, u yoqda undan bundan o'tkazish kerak. Keyin vaqtda litsenziya yo'qda. Abdurasovga telefon qildim. Bunda yo'q bo'ldi, kerak emas ekan endi. Juda zo'rda, lekin bu ketdi. Eng menga qiyin narsa o'sha masalan 10 kishini ishlatsangiz, 10 kishiga pul topib berish. Pul topib berish. Ya'ni men masalan o'zim ijodkor odamman. U biznesmen bo'lish kerak. Endi bu soha uchun prosta biznesmen emas, ko'p pul bo'lish kerak edi. Ya'ni boyagi birinchi nima bo'lgan? Ya'ni 5 yil, 6 yil davomida masalan 5 kishi yo 10 kishini olib turib studiya ochadigan bo'lsam, unga har yili, har oy oylik berishim uning katta muammo. Ya'ni pulni qayerdandir topish kerak. Menga masalan eng qiyin bo'lgan mavzu shu. Ya'ni biznes sifatida studiya ochib yurg'izish menga eng qiyin bo'ldi. Eng qiyin qiynalgan. Haligacha bilmayman qanaqa qilib bilaydi pul topib birovlarga pul berish mumkin-da. Bu yana sohamiz. Mani sohamiz. Men masalan animatsiya sohasidaman. Menga masalan mana bu g'oya bor. Men shunday qilib 4K'da, 8K'da render qilib chiqib ketish kerak desa, boshidan oxirigacha turib bera olamanda, bilaman sohani. Qo'ldan kelgancha-da. Lekin bu tashqaridagi qism men uchun juda muhim. Eng asosiy sabab menga shu. Hujjatli, analog, shunaqa temalar ham bor-da. Ya, u endi undan tashqari bunday ustidan anozi ham bor-da. U yana boshqa masala. Azamat, sizda-chi? Siz nima uchun qaror qilib qoldingiz? O'z boy ochmoqchi. Yoshini endi oching, tagidan. Birinchi o'sha aytmoqchi bo'lgan narsam, sizga to'g'risi men qoyil qolaman, masalan. Men qanaqa boshlaganingiz esimda, masalan. Siz ham esasiz kerak. Kompyuterlar qanaqa olganingiz, kompyuter bilan boshlaganingiz, hammasi men esimda.
bu narsani yillab davom ettirib yurganingizga men prosta qoyil qolaman aka. Hurmatda siz gapiring lekin to'g'risini aytasiz. Men gapirsam bo'ladi. Yo'q, aslida bizga qoyil. Lekin faqat yana shu multfilmdasizda siz masalan boshqa studiyalar bor, reklama olishadi, klip qilishadi, masalan kino qiladi, boshqa-boshqa napravleniyalar bor, yo'nalishlar bor. Masalan multfilm bo'lmay qolsa buni qilishadi. Bu bo'lmay qolsa buni qilib, avvallab mana shuna qilib nima deydi? Chidab yurishibdi, kundan unga o'tib, bundan bunga o'tib. Lekin faqat multfilm bilan qilib, u bilan kun ko'rish O'zbekiston sharoitida yana o'sha siz aytgandek qancha odamni ishlatib, ularga ma'q to'g'risini men ko'rdim, men qo'rqaman to'g'risi, o'zim bu narsani qila olmayman deb o'ylayman. Yana menda nima sabab asosiy o'zim, ya'ni o'sha sabablardan biri nima bo'lgan? Shuni qaraganman. Ya'ni yonimdan dapustim qanaqadir investor topdim deylik, kimnidir ishontirdim borib, masalan, mana shunaqa pul tiksak, o'tdan pul keladi desam, qarasam o'sha bo'yi oladigan odam bu narsani. Bu kreditorga qo'ya olmasak bu narsani. Qanday kreditorga qilish kerak? Unaqa katta pul tikib turib 500 odam kutadigan odam o'zi yo'q birinchidan. U juda bir anaqa narsa bo'lib qolib ketyapti. Keyingi etap masalan, mayli kichkinaroq studiya qilib, sekin ishlab yuraman desam, aynan O'zbekistondagi zakazchiklar, ya'ni o'sha ish bizadan, o'sha bizga nima deydi uni? Buyurtma beruvchilar. Buyurtma beruvchilarni fikrlashi, ya'ni mentalitet qanaqa yondashishi meni juda lekin tashvishga solgan. Nimaga? Keladi, bitta multfilmni bir haftada qilasan deydi, bitta seriyasini deydi, 10 minutlik deydi. Xo'p, qanaqa qilamiz bu narsani desam, mana mana shuni qilasan. Disney multfilmini ko'rsatsa kerak. Xo'jayin shunaqa dedi deydi, kelib turib o'sha qanaqadir marketing bo'limi nimadir keladi, gapiradi. Xo'p, tushuntirish kerak xo'jayinga bu narsa nereal, aka deydi, nereal berib kerak, qilishimiz kerak shu narsa. Bizga xo'jayin aytadi deydi. Xo'p, aka deyman, qani kim qilayotgan ekan, mana bir haftada kimdir qilayotgan nimasini ko'rsatinglar, men borib shunga borib o'rganib kelaman deb, shuna qilib beraman desam, keyin sekin aqtirishni boshlaydi. O'zim kirib, o'sha eng kattasiga nima qiladigan, yo'q, kirib, an prezentatsiyalar qilib qo'yganman-da men. Ko'rsatib, bittalar, masalan, birinchi kirib beradigan savolim juda qiyin, oddiy, eng oddiy, mana shunday deb bilasizmi, deb bilaman. Bitta seriyasi necha minut bo'ladi? 10 minut, 7 minut bo'ladi. Xo'p, qancha vaqtda qilinadi siz? Ha, qilar bir 2 haftada deydi bitta seriyasini deydi. Aka dedim, bitta seriyasini 7 oy qilar ekan. Mana sizga linki bilan o'sha hatto o'tgan referensi bilan mana o'zim osmon olmayapman bu gapni. Mana 7 oy qiladi. Prosto o'sha anaqaga o'xshab, konverga o'xshab, bitta bo'lim modeli tugatsa, ikkinchi bo'lim boshqa joyga o'tadi, mana shunaqa qilib, lekin har oy seriya chiqaveradi. Ko'zingiz oldida har oy seriya chiqaveradi, lekin yana 150 ta odam ishlaydi o'tdi. Ishtadan ko'p turadi. O'sha paytdagi ma'lumot, bu 5-6 yil oldingi ma'lumot edi. O'sha payt sizlarni qidirib topganman-da o'sha ma'lumotlarni. O'shandan keyin ular tushunadi-da, ha, deydi-da, keyin yoki o'shani o'sha paytda o'zida proyekt admin bo'ladi. Bizga kerak. 99% admin bo'ladi. Bunaqa bozor bizga kerak emas ekan deydi. Xo'p desa ham, yo'q deydi, o'shani baribir tezlashtirishimiz kerak deydi. Shuni bir haftada emas deydi, 3 haftada qilsa bo'lmaydi deydi keyin. Yo'q, mana shu narsalar men o'ylantirib qo'yganman. Bunaqa odamlar bilan ishlash. Keyin o'ylaganman, chet el bilan ishlasam deydi. Chet el bilan ishlayursam, kichkina-kichkina zakazlar olib, boshqa qilib, kamanda qilib desam, unaqa ishlasangiz bo'ladi haqiqatan. Amallab nima qilib yursangiz bo'ladi, lekin qachongacha masalan kichkina proyektlar, kichkina reklamalar olib yurasiz? Masalan, ichingizda baribir o'zingizni qanaqadir kattalar kinolar ishlashga, kattaroq multfilm qilishga niyatingiz bo'ladi-ku. Unaqa narsani olaman desangiz, ularni mana shunaqa talabi bor ekan-da. Ana shunday. Ish beruvchiga har bir ishchini hujjati, unga qanaqa pul to'layapsiz, qanaqa unga nalog to'layapsiz, hammasi oq bo'lishi kerak xullas, ya'ni ochiq bo'lishi kerak. Bu narsani qilish uchun talablar juda ko'p. Ularni masalan shu o'tda ishlagani, siz bilan ishlab ularni qiynalmaganligini bilish kerak ana ularda. Chunki ertaga ular uchun masalan Netflix yo qanaqadir katta kompaniya O'zbekistonda multfilm qidiribdi. O'zbekistonda bitta animator uxlamasdan boshqa qilgan, kasal bo'lib qolgan, bir narsa bo'lgan, xuddi paxta terdirganday majburlab u yoqda. U yoqda o'sha ishchi kuchini majburlab qildirishadi, kam pul berishadi. Soatiga McDonald'slar ham kam pul berganiga vaqt bo'lib ketar ekanda ularda. Tekshir bo'lib ketadi. Keyin programmalaringizni piratski emasligini ko'rsatishingiz kerak. Litsenziyalaringiz. Hammasini qilib chiqsangiz, qarasangiz, o'zi prosta hech qanaqa foydaga o'tirmaydigan sketch chiqadi-da. Mayani 1 yillik nimasi qancha edi o'zi? 1800. 1800. 1800 dollar. Bitta kompyuterga. Bitta kompyuterga 1 yilga. 1 yilga ya'ni. 1 yilga ana ko'rlaymi? Xullas, mana shu joylarning hammasi ikir-chikirlarini ko'rib, ya'ni men o'zim fikrim, ya'ni o'zim kuchim bu narsaga yetmas ekanini turib, shunchaki mutaxassis bo'lib ishlashga keyin qaror qilganman. Ya'ni mana shu joyda. Lekin maqsadim bor, o'zim ko'raman masalan mana juda ko'p imkoniyatlar yaratilyapti-da, o'sha siz aytdingizku, mana litsenziya taraflamadan, nalog, soliq taraflami, boshqa taraflar, IT parklari a'zolariga qilib qo'yyapti, boshqa bilan juda ko'p bilmam yo'q, lekin ko'ryapman maqolalarda. Sharoit juda ko'p-da. Ya'ni hamma tarafni ligotalar berib, mana shu narsani rivojlantirish. Menimcha kelajakda men balki
ko'rsam o'sha narsani qilishim mumkin. Xato ham yaqinlashyapti shu ana sharoitlar ancha. Osonlashmasin blenderda tekin, lisenziya tekin. Unreal tekin. Hamma narsani qilsa bo'ladi. Shuna narsa. Hamma narsa. Ya'ni bitta ana qadam bo'ldi-da. Shuncha yaqinlashyapti. Sizga qanday fikrlar? Umumiy hisobda hammasi to'g'ri, no hozir lekin bizdan davlat qo'yotgan sharoitli default bilan уже bor dedi. Endi odamlar qilardi faqat hech kim yetmasdi bu narsani. Endi hozir prosta shu narsani ko'zi ochildi, foydasi yo'q qonunlar, litsenziyalar olib tashlagan yaxshi, olib tashladi. Endi qilish kerak bo'lgan ishlar ham bor, menimcha o'sha narsani boshlash. Aytingchi qani bir fikrlar, shu qilish kerak bo'lgan. Yo'q, endi men boya tepada aytib o'tgan fikrni mana litsenziyalar. Ya'ni lekin Turkiyada tushunarli, bu yerda mutaxassislar bor, iqtisodchilar hammasi birlashib qanaqadir qonunchilik bilan chiqargan, lekin bizning sharoitda biz sal boshqacha sharoitda ishlaymiz. Siyosatimiz ham boshqacha Turkiyada. Biz ko'proq o'sha Rossiyani tajribasi yaqinroq menimcha. Chunki Rossiyada aytaman, bu yerda uyushmalar birlashadi, ularning g'oyasi bitta. Biz uchun himoyalangan bozor kerak. Bizning davlatimiz himoyalangan bozor kerak. Bo'lgani anavi emasda bozorda yopishdi tushun taklif qilyapti deb tushunib qolmasin. Tomoshabinlar bu yo'q. Xohlagan kishi borib masalan chet elda Amerikani yoki anasini multfilmni olib kelaveradi. Olib kelaversin. Xuddi mana kinoteatrda masalan kinoda yangi kino kelyapti, pulini to'lab olib kelib kelyapti, ko'ryapmiz, to'g'rimi? Xuddi shunday bo'lsin demoqchimiz. Ya'ni televideniya degan nima deb birovni ijod mahsulini o'g'irlab qo'ymasin televideniyadan. Ya'ni adolatli bo'lish kerak. Agar bizani mahsulotni misol uchun kimdir chiqaryotdi, o'g'irlab. Biz ruxsat berganimiz yo'q. U taqiqlab qo'yadi. Lekin aytadi, nima sanlarniki olmasam, men chet eldan olaman, ular bilmaydi-da. O'zbekistondagi davlat borligini bilmaydi, pofig dedi. U chet eldan mahsulotini olib qo'yib yuboradi. Lekin shu ko'rayotgan davlat o'sha regulyator edish kerak, to'xtaydi, adolatli bo'lish kerak. Agar ularnikini qo'ymayotgan bo'lsa, litsenziya asosida talab qilishayotgan bo'lsa, demak bularni ham chet eldagi mahsulotni ham litsenziyalarini ko'rsatishlari kerak. Bu mana shu g'oya bilan agar o'sha Rossiyaning tajribasiga o'xshab studiyalar, o'sha animatorlar, mutaxassislar, uyushmalar birlashib bitta g'oya bilan chiqib, mana shuni talab qilsa, ya'ni qanaqa talab qilsa, o'sha taklif kiritib, shu kerakli odamlar bor, o'sha to'g'ri strukturalarda bo'lsa, ular hal qiladi, aytadi. Demak, bular o'zaro gijgijlashmasdan bitta ideyalarni o'tdi-ki, u yoqqa tortmayotgan ekan-da, talqov bitta tushunarli fikr beryapti. Yo, hozir shunga kelyapti, lekin men aytaman, sezyapman, chunki men informatsiya bor-da, aynan shunga kelyapti. Bu yoqdan ana ideya chiqsa, bizda zo'r ishlaydi-da, ular o'zlari shuni kutyapti. Ana mana o'zlari ideya chiqib ko'rsatishdi. Demoqchi bo'lgan kurut bo'lsa, ya'ni bitta tomondan shu mutaxassislar. O'zining sohasini juda yaxshi biladigan rahbarlar, mutaxassislar o'tiradi. Yo tomonda o'sha davlatni har xil prestatsiyalar bo'ladi. Menimcha shunga yaqinda bo'ladi shu narsa. Menimcha o'ylashimcha. Yaxshi tomonga qarab ketgan yaxshi. Ketgan yaxshi. Endi mana misol uchun nimaga mana qilaman bir yangi yosh yigit aytadi, men deydi, mana sohani qilmoqchiman, yesud ochmoqchiman kelajak deydi. Mana bunaqa Disneyga bo'lsa bunaqa qilmoqchiman hali. To'g'risini aytganda, anu animatsiyani o'rganmagan ekan. Har nechidir shunday. Nima deb javob beradi? Ha, keyin rektor savol bersam, shunaqa qilganmisiz yo men o'z animatsiyam bilasmisiz? Yo'q, endi o'rganyapman dedi. Ha, xo'p, ochdingiz ham keyin nima qilasiz? Rektor savol bersam, o'zi sal to'xtaydi. Nima uchun? Aslida juda katta bir energiyasi bor ichida, ya'ni orzulari bor. To'g'ri, uni anaqa qilish kerak emas, ya'ni nima deydi, orzusini so'ndirib qo'ying. Lekin tajriba jihatdan mar bo'lishasiz-ku. Keyin aqiganiga, nimaga boya savol shuni berdim-da? Men shuncha odamni ochmay ekan deyapman-da, sinadi. Yo'q, masalan, mana shunaqa yoshlar men qoyil qolaman-da. Qoraqalpog'istonda yozyapti-da. Maktab bitirganmikan, kollejda o'qirganmikan, mana shunaqa qilmoqchiman. O'zim qilyapman deyapti-da. Blenderda qilib bir hikoyani narsani qilganda men qoyil qoldim-da. Shu blenderda o'rganib model to'g'ri, sifati yomon, yo'q, lekin ko'rganda hikoya bor-da, ya'ni boshi bor, oxiri bor, yechim bor, muammo bor, o'qiganda. Endi aytmoqchiman, unaqa o'shanaqa odamlar bizda ishlay oladi-da. Shunday, qiyinchiliklarga dosh berib, men aytdim, gazga bosing dedim. Yo'r chiqdi dedim. Siz dedim, o'qishga kirishingiz kerak dedim. Ayniqsa shu yo'nalishda bo'lishi, rejissyor o'qimoqchi bo'lsangiz, o'sha yo'nalishda. Animatsiya bo'lsa, endi institutlarga emas, kurslarga o'qing unaqa dedim.
bitta sohani tanlab o'shanaqa qilib bir yo'nalish berdim-da. O'shanaqa yoshlar juda ko'p-da. Masalan, dangal keladi, men shu o'rganmoqchiman. Qachon multfilm chiqarsam bo'ladi? Necha joyda deydi-da. Endi mana shunda men shunaqa holat keladi, mana o'zi xolsa qildi shu bola. Endi kattaroq proyektga kelganda bir sherik kerak bo'lib qoladi-ku. Ana shundan boshlanadi o'zi aslida. Ya'ni aytadi, "Xo'p, oyna shu birga qilaman, rivojlantirib, xo'p, keyinchi" deydi. Sherik so'raydi endi baribir. Xo'p, necha oygacha? 2 oy ichida, 3 oy ichida endi, misol tegindi. Undan keyin. Undan keyin bo'ladi. Deydi-da keyin, o'shanda muammo endi to'xtading, men tekinga ishlayman, deya to'xtadim. Yo, boshqa bir muammosi bo'ladi o'zini, boshqa nimalar kelar. Ana shunda ko'pchilik keyin nima tarqalishi ko'pincha shundan boshlanadi demoqchiman-da. Ya'ni shuni og'zimda savollar beraman, ya'ni ichkaridan bir ochmoqchimiz, ya'ni aslida. Xo'p. Xo'p, bir kishi qilsa bo'ladigan dunyo tajribasi ham bor. Shu bir kishi nechidir yil davomida o'zim film qilgan, darajada juda ham mashhurlikka erishganlar ham bor. Xo'p. Juda ham kamdan kam, milliondan birdir. Endi hamma shuna qila olmaydi misol uchun. Hozir Jasur aka bo'pti, Jasur aka hamma narsadan voz kechgan, men bo'pti. Mayli, hali masalan tekinga ishlab o'tiramiz, bir yilda rezultat bo'lib qolar. Xo'p, bo'ldi ham deylik, bir yil tekin. Keyinchi yo, undan keyinchi deydi, hali sotish degan. Xullas, uni oxiri yo'q-da hamdanaqa shuna qilish. Lekin kichik mahsulotni boya o'zi qilish mumkin, yo ikki kishi, bir kishi qilish mumkin. Endi u har doim aytaman, mingdan bir, milliondan bir holatda bir qanaqadir omadli yoki bir daromad olib kelish mumkin. Hamma ham doimiy shunaqa ishlayvermaydi demoqchiman-da. Lekin men yoshligi ham hamma animator bo'lsin demaymiz. Faqat animatsiyaga qiziqqanlar bo'lsin. Chunki xuddi shu animatsiya qiziq o'sha uni pul haqida o'yladimi, u bo'lmaydi o'sha. Ya'ni animatsiya, ya'ni shifokor bo'laman degan odam shifokor bo'lishi kerak. Qancha pul topaman, plastik xirurg muncha olayman degan odam shifokor bo'lishi kerak emas. Shifokor bo'lmoqchi bo'lgan odam. Bizda ham xuddi shundaydi. Animator bo'lmoqchi bo'lganlar shu sohaga kirish kerak. O'zi men prosman qiziq bo'lgan edi. Siz ham misol uchun animator, animatsiya qiziqganingiz nimadan boshlangan? Qanaqadir bir multfilm ko'rganmisiz sizga? Meniki qiziq qoldim. Juda juda yomon mavzini ochdim. Men bu yerda iqtisod yo'nalishida tugatganman, diplomatiya tugatganman, xalqaro iqtisodiy munosabatlar. Shu sohani tugatganimizdan keyin 20 yoshimda tugatdim. Tugatdik, zo'r, mana zo'r boshlandi endi ishlayapman deb. 1 yarim yil ishsiz yurganman. 1 yarim yil ish topolmaganman. Chunki o'sha vaqtda praktika tizimi bor. Shunaqa. Xalqaro iqtisodiy munosabatlar yo'nalishlari xalqaro kompaniyada ishlash mumkin. Tashqi ishlar vazirligida, keyin yangi tashkil qilingan xalqaro investitsiya va o'sha vazirlikda ishlash. Hammasi Toshkentda. Hammasi Toshkentda. Hammasi Toshkentda. Propiska yo'q. Propiska yo'q. Endi studentni xalqaro kompaniyada ishga olmaydi. Shunday. Masalan, hozir ham masalan animatsiya sohasi yangi bitirgan animatorni ishga olishga juda ko'pchilik qo'rqadi. Asosiy ish davlatda bo'lgan, propiska bo'lmagan. Endi Qashqadaryodan kelganmiz. Bir yarim ishsiz yurganmiz. O'sha vaqtda animatsiyaga qiziqib qolganman demayman, chunki o'sha universitetda o'qib yurgan vaqtim ham animatsiyani proyekt qilardim. Ya'ni 3D Max'da ochib, anaqa 3D Max'da ishlab, anaqa oldindan qiziqish bor edi. Prosta men u soha hobbi sifatida, chunki juda yoqtirardim. Darsdan o'qdan kelib turib, kechqurun 2-3 gacha ishlardim-da. Voy 3D Max'da o'rnatib, narsa qilib, adashmasam 3-chi kursda reklama darsida, shu reklama bo'yicha darsda ijodiy ish qilish kerak bo'lgan kurs ishida bir narsa reklama qilish. Hamma masalan rasm olgan, video olgan, men shu 3D da animatsiya qilganman. Lacetti mashinasini reklamasini qilganman. O'shanaqa. Men ichida Lacetti bo'lmagan, personajlardan foydalanib, har xil anolarini olib qilganman-da. Ya'ni qiziqish o'shanda bo'lgan, lekin u hobbi bo'lganda, keyin o'sha hobbini nima deydi, ishga aylantirishga to'g'ri kelgan. O'shandan keyin kirib kelganman men bu sohasiga. Birinchi shu kirib o'sha 1 yarim yil davomida o'shanaqa yangi sohani o'rganishga to'g'ri kelgan. Birinchi ishga kirmoqchi bo'lganimda shu sinema market, sinema servisida o'sha yoqqa ishga kirganman. O'shanda Sobir aka bor edilar. Ishlaymizmi, shu yerdan chiqamiz, ma'lumot uchun. Menga qiziq bo'lgan telefon qilyapman. Mashinaqa supervisor kerak degan, bu kerak, bu kerak, kompoz tracking bilan deb o'qiyapman, yarimini tushunmadim-da so'zda. Nima terminlar? Faqat animatsiya degan joyi bilan oxirida 2 yillik tarjima tajribasi bo'lishi kerak deganda, menda hali 1 oylik tajriba ham yo'q. Shu telefon qilib gaplashganman, keyin
Adizde kuburganşiz gereken zibraşlı kitabını vergen abi. Maşını urganım ki bitti pezalaş yasak gelin diye. Bu vakti video tutorialler yok. Yok, bir şey etmek için. İnternetten mi var mı? İnternet yok. Bunlarla hazır giden resurslar yok urganşiz. İnternet mi yok? Uyuda yok. İnternet yok. Kompüter bu arada. Şu kitapta zibraşlı kitabından şu zibraşta mışkada. Planşet yok. Yani planşet. Şuna kadar nasıl varlığını mı bilmiyorum? Grafitski abi. Rüçkada. Grafitski. Grafitski planşet varlığını yani. Mışkada kıyamma. Şu bir ayda zibraşlı vurganı. Bitti personajı vurganı. Şundan ki kır kıyamma. Kırışıyız. Önce anlama bu gene. Hop kırdıyız. Misal için pıl topuş kanca da başlarız. Birinci aylığım isimde... Mən bu 150 min sum aylıq. Yo, yo, çünməs. Qança müddətdən keyin demoqçuman. Kirgəyəm. 1 yarım il oxudum. Keyin bir yerə işə girdim, 1 ay işlədim. 1 aydan keyin işdən getdim. Keyin oşadan keyin bir 7-8 ay oxudum. O faqat belə zibraş ümumi düşüncə. Hə, sağlam. Ümumi düşüncə. Ondan keyin servis servis. Kim pul tələmədi, doğru? Şunu aytdın da. Bu məsələ daş işləyətən vaxtımızdan bizə indi o'sha davrda qanaqa bo'lgan? To'g'risini aytish kerak. Animator bo'lish kerak bo'lganman, kirmaganmizda. Model ham qilganmiz, biz 3D desa kompyuterchik deylardi. Yo'q, montajyor deyardi. Hamma narsini qilardi, montaj ham qilardi. Windows tarafiga qilardi. O'zi shunday. Render ham, tekstura, modeling, rigging hammasini birga qilganmizda. Ya'ni aynan animatsiyani o'rganib, buncha oydan keyin pul topish boshlanmaganda, hammasini qilish boshlangan, u ham, bu ham, bu ham iş mesela ortaça qanaqa bo'ladi 1 yil 2 yil ishlardi ishdan ketilardi tugalardi proyekt yangi ish qidirish kerak 1 yil 2 yil ishlardi tugaydi yangi ish qidirish har doim shu ish nima deydi topish niyatida bo'lgan o'sha ishlab yurgan vaqtlarda mesela o'sha yangi boshlangan vaqt animator bo'lib boshlamaganman mesela tarixiy obidalarni model qilganman boshida o'sha norma ham shunaqa proyekt bo'lgan shunga ishga kirganman chunki oilani boqishga o'zimni boqishim kerak majbur bo'lganmiz men ham qildim shunaqa birga ishladim yaxshi endi aka misol uchun hozir man sekin man kadr tomonga kelyapman endi hamma deyapman siz hozir shogird yetishtiryapsizmi yo juda kam edi masalan endi kimnidir ko'zi tegdi dedik yo bizda ham boyagi esingizda bo'lsa men bu modelchilar haqida bir intervyu bo'lgandan keyin hamma modelga qiziqdi. Ayniqsa pandemiya vaqti. Uyda o'tirib, sekundiga 300 dollar topgan. Keyin animatsiyada boshlandi. O'sha vaqtda bir ko'p animatorlar kelib qoldi. Ya'ni o'shandan o'tib oldik-da. Hamma animatsiya o'rganaman deb qoldi. Bir animatsiyaga kirib chiqdi hamma. Hamma bir kirib chiqdi-da. O'sha davrdan o'tdik-da, hozir yana boyagi hozir ko'p ishlatishyapti bozor sovidi deydiki shunaqa termin bozor sovib kamaygan lekin faqat qiziqqanlar qiziqqanlar lekin umumiy hisobda juda kam o'qimoqchi bo'lganlar animatsiya sohasini o'qimoqchi bo'lganlar juda kam qizlardan umuman yo'q solishtirish uchun qancha qancha hozir hozir masalan yaqinda ikkita shogird chiqadi hozir uchta kishi o'qiyapti oldin uchta gruppa bo'lardi, har biri 10 tadan. Orada umuman to'xtatdingiz, bir ozroq to'xtab qoldi. Endi men sizga ham yo azamat, mana misol mutaxassis keldi sizlarga. Studiyaga ham nima ishga olishda nimaga e'tibor beryapsizlar endi misol? Oldilaring yoki yaqin orada. Nima muammo nima o'zi? Nimaga shu mutaxassis yo'q deymiz? Kelgani olmaymiz. Yo'q, mutaxassis yo'q deymiz, lekin anavlar ish yo'q deydi misol. Hamma o'zining nima haqiqati bor? Sababimda va shuni ochib tashlayapman. Men nima uchun? Nimaga e'tibor beryapsizlar? Nimaga olmayapsiz? Men o'zimda ham bor unga javoblar. Men hozir bitta bilayotgandek bitta qo'shimcha fikr ketmoqchi edim. Ya'ni o'sha sifat bo'ldi deganiga bittagina menimcha sababi, ya'ni bularni aytgan sababi to'g'ri, ya'ni o'sha davrda bir qanaqadir bir valna bo'lib ketdi-da, hamma uydan o'tirib даже мен көрдім шунақа рекламаларни тўғрисида уй бекаси бўлсангизлар уйда ўтириб модель ясаб CG трейдерга қатгадир турба скетга қўйиб қоясиз кунига палон зона сотилади деган уй бекаси деб гапиратди бу модельни қанчада ўрганади уни қачон ясиди уни ўша нарсалар айтилмаса мен шунақа нарсалар гуп-гуп бўлиб кетди анимацияга ҳам бошқа тарафларига ҳам ҳақиқатан ўша пайтда пулга қизиқиб келганлар кўп бўлиб кетди кейин уже қараса gaplar chiqishni boshladi, kommentariyalar yozishni boshladi. Men 3 oy o'qidim, ish balo nima qila olmadim dedi kimdir masalan. Mana shunaqa narsalar bo'lgandan keyin sekin tushishni boshladi. Lekin men o'ylashimcha yana bitta katta sababi sun'iy intellekt bo'ldi deb o'ylayman. Mana sun'iy intellekt chiqqan paytda sun'iy intellekt men video qiladigan nimasi chiqdi-ku oxirgi yillarda, ya'ni prompt bilan prosta yozasiz, video chiqdi. O'sha paytda
juda ko'pchilik qilaman deb yurgan. Men o'zim taniydigan masalan, men o'zimga nechta odam o'rganaman deb yozilaman, boshqa qilaman, vaqtingiz bo'lganda ayting deb yurganlarni juda ko'pi fikridan qaytib ketdi. Shu sun intellekt ko'rib, o'zi bu ishlab yurganlar juda ko'pchilik stressga tushib qoldi-da, u bo'ldi, o'zi bu soha foydasi yo'q ekan. Shunchaki yozsa, daje animatsiya qilib beryapti, bek bo'lgan FPX'da jointlar masalan yugursa, yugurtirib beryapti. Endi uni ichkarida yurgan odamlar tushunadi, u ijodiy taraflama, u odam xohlagan narsa stilistikaga tushishi, voqea bo'yicha tersalar o'zi qanaqadir o'zining xarakteri bilan harakatlanishga, ular nima qilinmayapti-da, shunchaki uh bo'ldi, bu tamom endi bu narsa, kerak emas bunga hech kimga. Ammo bir esa siz gruppangiz absolyutda svetofor o'chirib yoqib o'tiradi, odamni kasbiga o'xshagan svetofor o'zi o'chib oladi, u odam kerak emas degan narsa chiqib qoldi-da. Men shunga ham deb o'ylayman, ya'ni kamayganiga sabab. Endi bir tarafdan ichkarida yurgan odamlarga bu masalan tushungan odamlarga aytayotdi, qaytanga yaxshi konkurentsiya kam bo'ladi deyapti-da, ya'ni ishlab yurganlarda. Chunki konkurentsiya kam bo'ladi. Bir tarafdan o'sha siz aytganingiz haqiqiy o'zini bir ichida yuragida o'tib haqiqatan qiziqqan odamlar yaxshi yana o'rganmoqchi bari. Chunki unga bu narsani chi unaqa katta pul topishi yo boshqa narsasi muhimmi? Chunki o'sha protsessda o'zi qiziq. O'zi qilib mazza qiladi o'sha narsani. Birinchi marta o'zi qilib mazza qiladi, ikkinchi marta uni ko'rib mazza qilgan odamlarni u ko'rib o'zi yana mazza qiladi-da. Masalan biz ham shunday o'zimiz qilamiz mazza qilib, keyin uni ko'rib bolalar mazza qilsa, ikki barobar mazza qiladi-da. Vasiya zo'r narsa-da bu. Mana mana shuni tushunadiganlar qilaveradi ishni. Ularga farq yo'q. Ay, chiqarib bosib, chiqarib o'zining nimalari bor. Xo'p, endi siz savolingizga qaytmoqchiman. Masalan, ish olish nimasi bo'yicha men ham shu oxirgi bir 4-5 yilda shu faqat shu ishga olish, ya'ni shu supervisorlik ko'rib chiqaman, portfolio ko'rib chiqaman, keladi, boshqa bo'ladi, sinov muddat beramiz, boshqa qilamiz. Oxirgi paytda ishga olish nima desa bo'ladi, kamayganday tuyulyapti menga. Ya'ni qanaqa ma'noda ko'p nimalar animatorlar keladi ko'p, lekin hammasini portfoliosi bir xil, biladigan narsasi bir xil. Qanaqadir sohaga o'rganishga qanaqadir bir qiziqishi kamroq. Hammasini emas, ko'pchiligini. Men masalan o'zim o'qitganimda shu 10 har bitta guruhimda 10 ta odam bo'lar, shu oxirgi bir 2,5 yilda, 3 yilda o'qitdim o'zim ham, o'shalar aytsa nima aytdi? 8 tacha guruhga chiqardim-da, o'sha bir nimangizni eslasangiz gaplashdik, o'sha 2 tasi o'rganib chiqadi, uzoqi 3 ta, qolgan 7 tasi o'rgana olmaydi dedim. Men shu narsani o'zim qiziqardim-da, balki men aybimdir, ya'ni ustoz sifatida nimadir ularga o'rgata olmayapman deb. Keyin hamma ko'pchilik bilan gaplashdim. Sizlar ham so'zsiz shunaqa dedingizki, keyin bittasi o'rganib chiqadi dedingiz, boshqa oxirigacha boradi dedingiz. Keyin qarasam ko'pchilikda shunaqa ekan. Daje o'sha eng avvalo nima deganlaringizda ham protsent past bo'lar ekan. Kodda o'sha amerikanskiy o'zi o'qib ko'rgan nimalarda ham masalan yarmi naqdlarda 5 ta odam bo'lsa, 2 tasi 10 ta odam bo'lsa, 5 tasi masalan bizda ancha pastroq bo'lsa ham mash. O'sha yerda o'ylab qoldim, o'sha qiziqishi asosiy birinchi o'rinda turgan odam ya'ni o'sishga tayyor bo'ladi-da. Bu mana shu keladigan qiyinchiliklarga tayyor bo'ladi. O'shanaqa. Kelyapti kadr. Masalan, junior bo'lsa, hali unaqa nimasi bo'lmasa, hamma narsaga tayyor qiziqishi bor, ishlayman deb turgan bo'lsa, biz olamiz. Ya'ni unda potensial ko'rsak, masalan, 1 oycha, unga 2 oycha muddat beramiz. To'lanadi, ko'pincha to'lanadigan nima bo'ladi? To'lanadigan nima sinov muddat bo'ladi-da. U ishlashni boshlaydi. Ko'pchiligini gapirayotgan gapiga, ya'ni o'zini qiziqishi bildirganiga ishi to'g'ri kelmaydi. Ozroq qiyinchilik boshlangandan keyin men shunaqa bolalar bo'ldi, to'g'risi. Ikki marta feedback bergandiki, prosta ertasiga kelmay qo'yganlar bo'ldi. Shunchaki kelmayapti-da, hech qanaqa gruppalardan chiqib ketgan hammasidan yo'q prosta. Indamaydi. Azamat aka meni aynimasam tushunmagan. Shunaqa bo'lib qolgan bolalar bo'ldi, men o'zi ko'rayotgan bo'lishi ham mumkin. Yo'q prosta. Bildingiz, nimaga unaqa bo'layotganini. Keyin bu narsani dashi kerakli joyida o'sha unga tushuntirishga ham to'g'ri kelyapti. Ya'ni bu ish shunaqaligi, feedback shunaqa berilishida. Bundan tashqari, masalan, hali ham bizda o'zbekchilik deb feedbacklar sal unaqa qiynamasdan beriladi-da, ya'ni unaqada qo'pol gapiraman. Mana boshqa joy bilan ishlab ko'rgan odamlar, masalan, chet bilan pastdan ishlaysiz, juda mazza qilasiz. Bola keladi, men o'zim ishlab ko'rganman, umuman ayamaydi-da. Prema gapirib tashlaydi. Ushtasiydi-da, masalan, nima qilding buni deb. Xuddi sal buni spetsialni shunaqa qilganday bo'lib chiqasan-da, bilmasdan qilgan bo'lish mumkin bu narsa. Yo'q, xullas. Mana mana shunaqa joylarda ketadi, feedbackga nima qila olmaydi, nima qila olmaydi. Bir xillari bor, ishi haqiqatdan yaxshi, o'tishi ham bor, hamma narsasi bor, lekin qanaqadir o'sha bir o'zidan nima deydi, bir sal yulduzlik kasalligi bor, ozgina qanaqadirdi. Har oy oylik ko'tarilishini xohlaydi. Bitta monitor yetmaydi, ikkita monitor bo'lishi kerak. Ikkita monitor bo'lsa, uchta monitor qilish kerak. Kreslo bunaqa, masalan, endi O'zbekiston sharoiti, baribir yo'q, qarash kerak yo'lda atrofda ishlab o'tirganlar bor, boshqa bor.
talab qilishdi ham baribir sen o'ylab talab qilish kerak. Masalan, talab qilmasin demayapman, lekin studiya o'sha narsaga qodirmi? Yoningizdagilar qanaqa ishlayapti? Sizda boshqa bo'limlar qanaqa ishlayapti? Shularga qaraplama qilinsa, ko'pincha mana shunaqa bo'lib qoladi. Ketishga to'g'ri keladi. U bilan chunki bu xohlayotgan narsa bizga qilib beramiz. Qilib olmasangiz mumkin, ya'ni sizga qilib beramiz. Bu xohlayotgan narsa. Masalan, bitta unga qilib bersa, boshqalarga qanaqa bo'ladi degan nima? Undan avval kelganlar bo'ladi degan. Ya'ni bu narsani qilib bera olsangiz, zo'r qilib bersin, kerak unga. Masalan, o'sha ish yaxshi qilyapti, boshqa qilyapti, lekin qilib bera olmaydigan bo'lsa, bu narsani unaqa talab qilib, unga qanaqadir xafa bo'lib, bu ishni qilmasdan, menga masalan shu monitorim kichkina monitor, katta monitor bermaguncha ish qilmayman deydi degan. Bizda masalan mana eslasangiz, o'zimiz kompyuter 19 monitor, 17 monitor. O'zimiz olib, o'zimiz olib borib qilganmiz masalan. Men o'zim necha oy o'zim kompyuterimda o'tirib nima qilganman, olib borib ishlaganman. Masalan, bilmadim endi bu. Lekin bor hozir shunaqa bolalar ham bor. Tayyor o'zining kompyuter bilan kelib o'rganishga. Endi orada bo'yagida ham, bo'yagida ham nimalar ham bor. Men o'zimda ochig'ini aytsam, men dipda ham yoki white line da ham kuzatyapman, ya'ni ixchamlash ko'ryapman, ya'ni studiyamda ishchilar soni nima qilyapti, kamayapti. Nimaga kamaytirishga majbur ham bo'lyapti, shuni foydasi ham qaysidir ma'noda bo'ladi. Balki Jasur aka shuning uchun ham kamroq mutaxassis chiqarayotgandir. Bilaman. Yo'q, o'zi kelayotgan ekan-da. Endi masalan feedback deganlaringizga juda qo'shilaman. Birinchi shu gapingizga esim tushib ketdi. Feedback beraman bir qizga ishda, yaqinda ish bergan. Birinchi feedback birinchisi, birinchi feedback beryapman, mana shunday mana shunday bo'lsin, mana bunday qiz bo'ladi deb chiroyli qilib feedback beryapman, akkuratniy qilib, endi bunday manba noto'g'ri qilibsiz demasdan man bilan bundayroq qilsa yaxshiroq bo'ladi bunday dedim. Bunday qarasam bir vaqti ko'zidan yosh chiqyapti. Yo'q, o'zi yaxshi qilgansiz deb. Yaxshi qilgansiz dedim. Man bo'l o'zimdan qo'rqib ketdim-da o'sha vaqtda. Tasavvur qiling. Birinchi feedbackda ko'zi shunday yosh ketyapti-da endi. Yaxshi qilgansiz dedim. So'rasiz nimaga? Keyin o'zi birdan nega yo'l bor, nega siz yaxshi bo'ldi, qarang, qabul qilamiz. Sahnasi bir ikki kundan keyin qabul qilib yuborib, o'zi yomon bo'lyapti degan o'zim ishlar. Yaxshi. Demoqchimanki, hozir men o'zimda shunaqa bo'ldiki, ya'ni kamaytirib, animatorlar yoki umuman boshqa yo'nalish bo'yicha muammoga duch kelsam, ochig'i freelancerlar bilan ishlash qulayroq bo'lib qoladi. Ya'ni studiyamisiz, baribir hisob-kitobni qilasiz. Va yer feedback masalasi, misol uchun 8 marta, 10 martala feedback berasiz. Keyin boyagidek yana bitta holat uchrayapti. Mana shu 10 ta feedback bersangiz, bittasini qaynki bo'lingchi, yarim soatdan keyin olib beradi, ko'rsatib. Ya'ni davlaydi deymiz, nima deymiz, bosim qilmoqchi bo'ladi. Keyin yo'q desa, xuddi uni xuddi o'zingiz o'ylab qolasiz. Atila mana qilinayotgan odamga o'xshab qolasiz. Ya'ni aytadi, yo'q, mana to'g'ladim-ku, yana olib keldim. Ya'ni yarim soat, yarim soat. Ya'ni o'sha temadan bo'lyapti yoki 8 marta, 10 martalab ham kerak bo'lsa, qaytaraverganing keyin oxir charchaysiz, hammasiga yana qaytaraman. Bir professional animator beraman. Narxi o'sha, ham endi oxir payt shunaqa bo'lib qoladi, mana bitta komandasi bor, freelancer. O'sha bilan gaplashaman, beraman. U o'zi endi u professional degan, yani u sheriklarga balki feedback berayotganda bilmadim. Asosan menga bosh og'rig'i kerak emas. Shunda animatsiyani chiroyli qilib bersin, aytganini qilsin, tezroq bo'lsin va sifatli, yaxshiroq bo'lsin. Anoni qayta-qayta qo'yvergandan ko'ra o'zingiz qilgandek bo'lib ketasiz-da, ya'ni shu temadan ham ochig'i ixchamlashdim mana oxir paytlarda. Lekin proyektlarni muddati deymizmi, anaqa qilmadi, cho'zilmadi. Misol uchun naоборот, endi hozir borgan sari tezlashyapti. Kamaygan sari, ya'ni ishchi kamaygan sari, proyektlar soni ko'paysa ham, nima deydi, oxirgi mahsulot, rezultat deymiz, ta'sir qilgan yo'q. Shuning uchun men aytmoqchimanki, umuman mana shu mutaxassislar men bitta Hindistonlik bilan gaplashib qoldim. Nimaga sizlar narxi endi sochin qanday bo'lsa sizlarda desam, ular nima qilar ekan, ya'ni ular qanaqa breyd kelsa ham narxiga ham anaqa qo'yganda, endi shunaqa tajribali bo'lib ketganki, men o'zim ham sochirdimda, biznikilar misol uchun bir haftada, misol uchun faraz qilaylik 10 sekund tayyorladi deylik, u kerak bo'lsa 3 kunda 10 sekund qilib berishi mumkin yoki 2 kunda deylik. Lekin narxi bir xil bo'lsa, menga u ham tezroq qilib beryapti, ham sifati yaxshi. Nima qilaman? Avtomat studiya nima qiladi? Avtomat shuni tanlaydi. Ya'ni, ya bu narxga ishlamayman, ya qilmayman deb mana bunaqa o'tiraverish foydasi yo'q demoqchiman. Ya'ni ular shunaqa darajaga yetishdiki, hozir Hindiston nima qilyapti? Eng ko'p o'sha grafika bo'yicha, animatsiya bo'yicha juda ko'p davlatlar bilan ishlaydi, umuman anaqasini sotyapti. Ya'ni nima tajribadan kelib chiqib aytmoqchiman, ya'ni
qancha narx beradi man to'g'ri endi arzonga qilganmi deyman shu tajriban ko'tarib olguncha ya'ni kuchli mutaxassis bo'lguncha ular shunaqa qilgan ekan hozirgacha ham shunaqa va studiyaga ham bosh og'rigaemas rejissyorga ham yo rassomga ham shuni tez bo'lishi kerak yoki sifatini o'sha aytgandi ya'ni tez deganda bitta narsa o'zi rostdan ham 3 kunlik ish bo'lsa uni 30 kun yoki 15 kun qilish kerak emas misol uchun o'zi tajribada kelib chiqadi qaysi qancha vaqtda taxminan muddatlari o'shandan kelib chiqib ham ochig'ini aytsam hozir mutaxassislar ancha nima kamaytirgan adashmasam sizlarda ham unaqa ko'p emas ha mana shu masala bo'yicha manda ham gipoteza bor manimcha nimaga o'zi bizada mana shunaqa komanda yoki jamoa kompaniya qurish qiyin bizada o'sha siz aytdingizu azamatka mentalitetda o'zbekistonda bizani xalqimizda shunaqa mentalitet qaysidir sohani profili bo'lishi mumkin lekin professional bo'lishi mumkin lekin komandada nolda ну даже спортда ham ko'rsa bo'ladida olimpiada hammasi individualniy sportda hammasi yutganda lekin komandniy sport nolda даже bizada jahon chempionati bo'ldi anaqa mini futbol bo'yicha сразу chiqib ketdi o'zani ha shunday biz komandada biz o'ynamizda demak birlashuv ham yo'qroqda birlashuv ham yo'qroq undan tashqari ya'ni qanaqadir umumiy bir maqsadga boraylik desachi aytadi san orzuing bilan yuravergin xudo ham bersang bo'ldi deydi ya'ni chet elda mana даже Pixar tajribasini olib qarasa ham paydo bo'lishidi hamma birlashgan mana shu umumiy o'sha o'yinchoqlar tarixi nimasi multfilm yaratilayotgan ular nimaga kelishdi kelishaylik opsionga ya'ni kelajakda chiqadigan foydani hamma ust proyekt ustida ishlagan bo'lishadi и hamma jon kuydirib ishlagan komandada ya'ni misol uchun boya Jasur aka boshida aytdiki ya'ni davlat agar faraz qilaylik hammani hozir o'zimizda pulimiz yetarli yoki hamma mablag' bo'lsa menimcha boyagi fidoyilik ham qilish mumkindir o'zi misol uchun birgalashib ishlaymiz mayli hozircha pulim yetarli yoki man hozir shunaqa darajada bo'lsagina menimcha birlashish mumkin ochig'ini aytganda hozir hammamiz o'sha nima uy ro'zg'or tashvi deymiz yoki mana hammani o'zimizga yarasha nima muammolar bor menimcha shular bilan ham baribir band bo'lishga majburmiz holatja unaqa siz aytayotgan gap baribir shunga kelib taqalyapti asosan keyin mualliflik huquqi dedik o'sha narsa ham rivojlanish eng katta sababi men o'zim ham hisoblayman o'zbekistonda mutaxassis yo'q deydiganlar ham adashadi bor ham qila oladi ham qilyapti ham faqat targ'ibot ham kam asosiy bugungi mana shu nima deydi podkast boya aytdim sabab shuni bir tanishtirish boshlasak yoki shu mana bu yo'nalish bo'yicha har bir safar mana 2 kishilik bo'lsin keyingilari mutaxassis chaqirib bir tanishtirib borsak demoqchiman и umuman odamlarga ham shu narsa haqida bir ma'lumot berib tursak menimcha asta sekin ko'pchilik tushunib yoki o'sha sohani bir qaysidir ma'noda har bir yo'nalishiga bir o'zi mutaxassislar kim nima ish qilish haqida bir ma'lumotlar paydo bo'ladi deb o'ylayman menimcha bugun juda hali gaplashsak judayam ko'p nima deydi tugamaydigan biz ko'proq endi og'riqli masalalarga sabablarga keyin tashkiliy ya'ni ishlab chiqarishdagi uchrayotgan muammolarga ko'proq nima qildik sabablarni qidirishga va hamma o'zini bir fikrini berishga harakat qildi menimcha bu davomli ko'rsatuv bo'ladi deb o'ylayman va uni har birida alohida bitta yo'nalish tanlab olamiz deb ko'rsatish boshlaymiz misol uchun shunaqa endi ichida dardi borlar bo'lishi mumkin endi aytaman hamma mendan so'rang deydiganlar bo'lsa bemalol keyingi safar balki siz bo'lishingiz mumkin menimcha bugungi bir animatsiya kuniga bag'ishlangan bir birinchi son menimcha nihoyasiga yetkazsak ham bo'ladi deb o'ylayman chunki hammamiz o'zimizni nima deydi ishimiz tashvishimiz bordir shunga buguncha menimcha yakunlasak bo'ladi nima deysizlar rahmat taklif qilganingiz uchun mayli avvalambor sizlar kelganlaringdan xursandman bu bir boshlab oldik menimcha xudo xohlasa buyog'i yaxshi davom etadi menimcha hozircha xayrlasak bo'ladi keyingi nima deydi podkastimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar sizlarga bir qiziqarli mahsulotlar yoki ma'lumotlar berishni niyat qilganmiz albatta bu ko'rib hali baho berasizlar degan umiddamiz xayr rahmat sog' bo'ling